kecha tadbirda so'zlaydigan so'zlarimni bir o'rganib, yodlab, aktyorlardan ham, artistlardan ham bo'ladi-yu. Qanaqa gap gapirsamikan, auditoriyaga qanaqa gap yoqarkan deb o'rganayotganimda Transformator kanali bor, manimcha hamma bilsa kerak, Transformator. YouTube'da Rossiya nomer один desa ham bo'ladi. Shunchalik kontenti zo'r beradiki, bir soat bo'lsa ham bilmay qolasiz, bir soat o'tirib ko'rganingiz to'g'rimi, Oybek? Shu Transformator bir rejasini ko'rib qoldim, 2018-yilmikan, 2019-yilmikan. Butun yil davomida 100 ta franchiza ochaman degan plan qo'ygan ekan o'ziga. Franchizing nimaligini hammamiz bilamiz, manimcha. Bitta biznesni olib turib, modelini sizga to'liq planini ham, zdaniyasini ham, hamma yog'ini sizga planni shundoq qo'lingizga beradi. Shunchaki pulni to'lab, o'sha franchizani boshqara oladigan inson bo'lsangiz, sizni qo'lingizga berishadi. Shunga o'xshagan 100 ta biznes modelini olib kirib, Rossiyada o'zim ochib, o'zim boshqaraman. И максимально тез avtomatizatsiyaga olib kirib turib, chiqib ketaman biznesdan, investor sifatida degan rejani qo'ygan ekan. Kecha ko'rib qoldim. Bitta biznes modelini ko'rsatdi. Sol plus degan biznes ekan, adashmasam. Uni ham reklamaga olib chiqqan, işte 100 ta franchizasini orasida har bittasiga video qilib chiqmoqchi bo'lgan. Sol plus olib chiqqanda biznesga aytdiki, franchiza qanaqa plan bilan olib kirgani, qanaqa lokatsiya tanlagani, o'sha biznes plani hamma yog'ini ko'rsatib beryaptidi. Keyin aytdi, shunaqa moment keldiki, aytdi, sol plusni franchizing polni sizlarning egasi bilan gaplashyapti. Shunaqa moment keldiki, deydi, 1,5 mingta zayavka tushdi. San kursing kelgandan keyin, shu franchizing san reklama qilib bergandan keyin 1,5 mingta zayavka tushdi, deydi, kuniga. Qatki pullar olib beray. Qanaqa qilib bu biznesni rivojlantirsa bo'ladi? Man ham pul to'layman. Qaysi vaqt to'lash kerak? Turib shunaqa zayav ko'payib ketdi, deydi. Man epla olmay qoldim, deydi. Boyga xuddi Oybek aytganlaridek, biznesni reklama qilib berganman, epla olmay qolgan. Shuning uchun bilib olishimiz kerakki, o'zimizda. Shu bitta biznes modelini reklama qildikmi? O'shanga tayyormiz ham. Rezultati qanaqa rezultat olib kelishiga biz har bir momentda tayyor turishimiz kerak. O'sha aytganlaridek 2 yil keyin bo'ladimi? Rezultatingiz 3 yildan keyin keladimi? Yoki hozir keladimi 1 hafta 2 hafta? Unda shu narsa bo'lgan mana 1 hafta reklamada turgan AdSense, Google AdSense'ga reklama qo'ygan. Shu 1 haftani o'zida 1,5 mingtaga bitta zaifi ko'tarilib ketgan. Obegadan manimcha shunaqa sotish qobiliyatini qanaqa rivojlantirsa bo'ladi? Agar siz bunaqa sotish qobiliyati bo'lmasa, qanaqa odam tanlasa bo'ladi? Nimaga e'tibor berish kerak? Yoki shunchaki qanaqa sotish kerak? Biznes matematikasi bo'lganda, sotuv ham o'zining matematikasi bor. Shu haqida menimcha Oybek bilan hozir 2-qismda gaplashib o'tamiz. Savollaringiz bo'lsa, shu 2-qismda bemalol uyalmasdan bersangiz bo'ladi. Bu kelganingizda asosiy shu tomoni sizlar o'zingizning savollaringizga to'g'ri javob ola olasizlar specialistdan. Ana endi men bunyod ikkalamizga har bir tadbir boshqa tuyuladi-da. Har bir spiker o'zini shukuhi bor. Har bir tadbirga boshqa tayyorgarchilik ko'riladi. Men bugun xursand bo'lganim, ertalab 9 da kelyotdim, bu yoqqa birinchi bo'lib keldimman dedi. 9 bu yoqqa eshigini kirib kelishim bilan Azam akam turibdilar. Shularga bir qarshi chaqir qo'yishlarini xohlardim. Negaki bitta mash infaktor uchun obi ekanmi? Tadbirlarda qatnashaman uchun shu uchun Rossiyadan promo bizning yonimizga kelayotgan ekanlar. 9 qarasam narsalari, popkalari, hamma narsalar turibdi. Birinchi yoningizga keldim, birinchi impuls keldim. 10 da ochilsa ham shunaqa bo'libdi-da Oybek aka, biz bundan baxtlimiz. Chunki ko'p o'ylanib qolamiz. Bunyod bilan ko'p o'ylanib qolamiz. Aynan nega Infactor Generation loyihasi? Nega iminni farqi nima? Ko'p insonlar aytadiki, farqi nima, masalan, praktikumi farqi nima, generation loyihasini farqi nima deb ko'p odam so'raydi. Sababi, farqini aytaman. Bunda o'ylab qarasak, o'n tomonga qarasak, mana shu ustozlarimiz, Hasan aka, Husun aka, Mamma Saidovlar 10 yilcha, undan 10 yilcha oldin ko'p tadbirkorlar, aynan o'ng tarafda turgan mana shu hamma rasmingizda ko'p tadbirkorlar, bilsanglar, dushanba kuni bu kafeda yig'ilishadi. Hamma ishga shoshilsa, ular ilm olishga shoshiladi, networkingga shoshiladi. Biz ham shunday tadbir qilaylik-ku, biz ham shunday loyiha qilaylik-ki, bu loyiha qaysidir darajaga yetganda o'z samarasini bersin. Mana sizlarni yig'ayotganim sababi ham networking. Mana hozir ko'rdinglar o'zingizlar, efirda aytiladigan gaplar bor, efirda aytilmaydigan gaplar bor-da. Mana hozir coffee break'da ham Oybek aka ancha suhbatingizni oldik, rozi bo'lasiz. Endi sahnaga Oybek aka o'z taklif qolamiz. Qarshi kelasiz. Hammalaringizga rahmat.
ikkinchi qismini sotish bo'yicha men sotishni yaxshi bilaman. Shu narsani o'zim ko'proq urg'un berganman yoki Saidmurod davlat partner bo'lgani uchun biz ko'proq sotish turiga chiqadi. Bu sotuv bilimi o'zi 4.5-5 soat. Sotuv marketing shunaqa narsaki, uni qancha gapirsangiz ketaveradi, chuqurlashib ketaveradi. Uni bo'limlari chuqurlashib ketadi. Har bir bilim, bu sotuv bilimi hayotda har bir lahzada qo'llaysizlar. Har doim biznesingiz bormi, yo'qmi, lekin siz qo'llab kelasiz. Sotuv bu shunaqa narsaki, sotuv bu muomala. Birinchi bo'lib, ko'pchiligi sotuv deganda sotuv bu pulni berib mahsulotni olish. Yo'q, sotuv. Men sizlarga hozirgi kundan beri sizlarga bilimni sotyapman. Mana shu 2 soat, 3 soatdan beri. Sizlar uyda har kuni kim bilandir muomala, farzandingiz bilan muomala qiling. Oddigina farzandingizga bor axlat tashab kelgin. Tam axlat to'lib ketdi deysiz, bu farzandingizga o'sha g'oyani sotyapsiz. Agar siz sotalsangiz, u borib keladi. Endi o'zingizniki bo'lganligi uchun sotish osonroq. Lekin uyingiz axlat to'lib ketsa, qo'shingiz o'g'lini chaqirib, axlat sotib ketsangiz, qiyin-ku. Qaysidir yo'l bilan haligi bolani maqtab, nimadir yaxshi gapirib, bolajonim o'g'lim ketib qoladi, shuni qiynalib olsangiz, u ham olib chiqib beradi. Endi boshqacharoq sotuv bo'ladi. Bilasizlar, har bitta nimaga jiddiy tez gapiryapman yana. Magazinga kirganingizda, biron joyga kirganingizda doimo sotuv sizga keldizmi, akajon, opajon keldizmi? Nima qilay, qaysini sizdan beray? Yaxshi gapirib sotish, hech qachon do'q qilib sotishmaydi. Bilasizlar? Hech bir ko'rmaganman. Moni kalimanini olay mana sizga deyishmaydi. Yaxshi gapirib sotadi. Xuddi shu narsani sizlar har doim uyda ham, oilada ham, do'st bilan ham, biznesda ham sotuv qilasizlar. Sotuvni qancha yaxshi, yengil qilsalaring, shuncha ishlaring. Men oddiy misol siz farzandingizga bor anonni tashab ke deb so'ksiz, psixologik unga shunaqa bo'ladiki, bilasizmi, farzand borgansan, hozir telefonni ko'lib o'tiradi, yana tursa, bor tashab kelsa, hozir tashab kelaman. Oxiri baqir verasiz. To'g'ri anonni tashab ke deb so'kasiz. Lekin yana bitta zo'r sotuv usuli bor. Buni davlat o'rgatib ketgan 40 sekund qonuni bor. Hozir tushuntirib beraman. 40 sekund qonuni degani bu oilaviy temada ham gapiradi. Bu sotuvda ham bu narsani ishlatsiz bo'ladi. Mana shunaqa moment bo'lgan, men sotuvchiga, sotuvchini o'zini o'ziga sotib olaman. U o'zi menga narsa sotyapti. Men shunaqa narsa sotamanki, men uni o'ziga sotib olaman. Ya'ni o'sha qimoqchi bo'lgan narsani o'ziga sotib olaman. Qanday? 40 sekund qonni qani. Bironta odamga, bironta ishingiz, biror narsa qimoqchi bo'lsangiz, uyda akangizga, ukangizga yoki turmush o'rtog'ingizga biror narsa olib bering demoqchi bo'lsangiz, 40 sekund maqtashni boshlang. Oddiy narsa. Adajonisi, men sizni yaxshi ko'raman. Boringizga shukr, Xudoga shukr, siz bilan yashayotganimga zo'rman. Men shuncha nima qilib, Xudoy, mash farzandlarimizni ko'rdingiz, boringizga shukr, xursandman turib 40 sekund gapirishni boshlaysiz. Birinchi 20 sekund o'tganda xotin nima kerak? Ayt. Yoki o'rtangiz, tinchlikmi, nima zararmi bir narsa deb сразу ushib qo'y. Lekin davom ettiraverasiz. 40 sekunddan keyin davom ettirganingizdan keyin uje sal ishonch paydo bo'lishni boshlaydi. Ishonishni boshlaydi. 40 sekunddan o'tkazish kerak yo'q. 40 sekundda o'tkazsangiz, avvalgi qarab tinchlikmiki, nima hal qilib beraman, ustimdan kulyapsanmi deydi. 40 sekund, 40 sekundni maqtagandan keyin odamni emotsiyasini ko'targaningizdan keyin sizda bir 5 sekund bor. Xohlagan narsangizni so'rang. Xohlagan narsangizni so'rang. Bajaradi. Sotuvda manaqa narsa bor, bilasizmi? Farzandi borlar bu narsani tushunishadi. Oilaviy ketayotganingizni farzandingiz bilan ketayotganingizda nastringiz zo'r bo'lsa, farzandingizga buni olib bering desa, nastring zo'r bo'lsa, nima bo'lsa, cho'ntagingizni oxirgi pulingizni ham berib olib berasiz. Nastring zo'r bo'layotgan paytda. Lekin nastringiz yo'q bo'ladigan paytda siz hech narsani bergisi kelmaydi. Dada anoni olib bering desa, yo'q, kecha olib berdim-ku. Bo'l. Ya'ni sotuvda emotsiya. Emotsiya rol o'ynaydi, men hozir gapirayotgan 40 sekund bu doimo. Mana sotuv magazinga kirdilaring. Sizlarga bitta ustuv osh yoqdi. Sizlar endi jicha arzonroq olmoqchisizlar. Sochim 500 so'm tursa, sizlar 500 ming tursa, sizlar uni 300 mingga olmoqchisiz. Nechta pul kami qilib berasiz? Shu tam 450 ming qilib berasiz. Kamini so'rashingiz kerak bu. Bizda ko'pchilik nima qiladi? Sotuvda aka o'zi bu qimmat narsa bo'lsa, bu O'zbekistonning mahsuloti yo Turkiyaniki ekani, bu Germaniyaniki bo'lsa, nimcha qimmat sotasizlar deb mahsulotni minuslarini aytishni boshlaydi. O'shunda unga nimaga uje asab ketishni boshlaydi sotuvchini. Sotuvchini sotadigan momentda maqtashni boshlang. Aka to'g'risini aytsam, o'zim mashif
har magazinni mana sizlarnikini yaxshi ko'raman. Eng zo'r magazin sizlarniki. Men siz bo'lmasa bu yerga kirmay ham qo'yaraman men. Sizdan sotib o'qilayman, to'g'risi. Men 500 ming emas, 700 ming olib ketish kerakman, lekin hozir sharoitim juda orzorardi, shuni 350 ming simga olmoqchi edim. Atak sizni yaxshi ko'rgan uchun 40 sekundda shuni davom ettirlarda ziyoniga berib yuboradi. Bu narsa bo'lgan, menga ham aytishgan. To'g'risini aytsam, chicha maqtab yuborsa, ziyoniga keyin men o'zi 200 mingga olib kelgandim, hozir 150 mingga berib yuboribman dedi. Ya'ni emotsiya holatini doimo bironta sotuv qilayotganlaringda, savdo qilayotganlaringda ham, biznes qilayotganlaringda ham, bironta odam bilan muomala qilayotganlaringda 40 sekund ishlatishga harakat qilinglar maqtashda. Bu qiyin narsa emas, bu bepulu. Sizdan zo'r. Sizdan zo'ri yo'q. Maqtashni boshlang. A shundan keyin sizning vazifangiz o'sha odamni mana aytibman, turmush o'rtog'ingiz, ukangiz, erkak kishiga shunaqa bir narsa borki, bu erkak kishiga buyruq bilan gapirib bo'lmaydi. Erkak kishi shoh bo'ladi. Buyruq bilan gapirsa yoqmaydi. Otasi gapirsa ham, men misol tushunaman endi bo'ladi-yu. Otamga ham aytaman, ukalarim dedi, hozir qarab turing nima? Sekin ukam maqtashni boshlayman. Sen zo'rsan, uka, men seni xursand qilib turib, ashy ishni qilib bersam xo'p, aka, hozir qilib beraman dedi. Ya'ni erkak kishiga, erkak xaridorga buyruq bilan gapirib bas. Podxod, taklif bilan gapirsa sotish osonroq bo'ladi. Ustuvor sotayotganingizda ham, mahsulot sotayotganingizda ham, aka, menimcha shu mashi zo'r keldi, lekin anonimizni ham kiyib ko'ringchi, u ham menimcha zo'r bo'ladi. O'zi qaysi biri siz o'ylaysiz, qaysi biri zo'r degan o'ylaysiz? Sizga o'zi qaysi biri yaxshiroq yoqdi desiz, o'zi aytadi javobni. Logikasini shunaqa berish kerak, ishda u o'zi o'ylab topgandek. O'shini sotishingiz osonroq bo'ladi. Luboy davrada, mana o'zlaringiz ham ko'pchilik sinfdoshlar orasida bo'ladi, tam ishdagi kollektivlarda bo'ladi. Biron joyga kelsangiz, o'sha kollektivga kelsangiz, doimo sizni aybingizni gapirsa, sen unaqasan, ustvoshingasi o'quvsa, siz o'sha joyga keyin sekin borgingiz kelmay qoladi. Nimaga? O'sha joyda sizni emotsiyangiz doimo tushirishadi. Lekin bitta mindayroq davra boru, borsangiz, "Ey, kelinglarmi, qalaysan, anchadan beri kutgandim, kel o'tir, qalaysan, uni uydagilar yaxshimi?" deb sizni maqtashni boshlaydi. "Seni yaxshi ko'ramiz, unaqa bunaqa." Siz bu davraga borishni boshlaysiz. Ya'ni bu sotuv ketayotgani odamzod doimo o'zi yoqtirayotgan joyga boradi. O'zi yoqtirayotgan joydan savdo qiladi. Magazinlarda ko'pchiligiga kiraman. Ana endi men narsa sotib olayotgan bo'lsam, analiz qilaman. Qani shuna odam mana LTV degan narsa bor, lifetime value. Uni tushuntirib berishga harakat qilaman. Shu vaqt ichida bu aylantira olamanki mana shunga aytsam yo'q. Keling aka, ha, nima? Mana, mana oldingiz tushib ketdingiz. Bo'ldi. Yo'q. Bu sotuvchilarning eng katta xatosi. Bular narsa sotishni boshlaydi. Narsa sotishni to'xtatish kerak. Umuman, birinchi bo'lib emotsiya sotishga harakat qilinglar. Emotsiya sotish bu degani, mana o'zlaringizda ham shunaqa narsa bormi? Bironta ko'pincha mana kunlik non olinadi, tam sut, qatiq olinadi. Postoyanno bitta magazinga borasiz. O'z bilmaysiz, doimo shu magazinni sotib olasiz yoki shu bironta kiyim sotib bitta odamni oldiga borasiz. U odam sizga uje attagi non emas. Goho paytda bilasizki, ana shu yerda o'sha jicha qimmatroq ham. Uni jicha yursangiz yoki undan jicha oldiroqda arzoni ham bor. Lekin siz atela bilib turib qimmatini olgani borasiz. Chunki u yerda siz emotsiya sotishadi sizlarga. Emotsiya bu sizga kelayotganda sizni kulib turib kutib oladi. Sizga keling, nima qilish kerak, qaysini sizdan beray, buna qilib yordam beringmi. Sizga hatto muhim emas. Sizga hatto emotsiya, sizga nastroyni sotishadi. Diqqat qilib, nastroyingiz bo'lmasa ham, ashyoga kirsangiz, non olgani kirsangiz, siz bilan shunaqa yaxshi munosabat qilisharki, siz o'shundan keyin xursand bo'lib tushib ketasiz. Sotuvning asosiy negizi bu emotsiya. Sotuvchilar ham sotayotganda ko'pchilik sotuvchilar bu narsani hattoki telefonda ham emotsiya bilan sotish kerak. Men sotuvchilarimga har safar o'rgatishga harakat qilaman. Doimo telefonda agar sen telefonda javob berdingmi telefonga, demak kulishni boshla. Kulib turib sot. Xo'p, telefonda oyog'ingni bolg'a bilan urib olding, oyog'ing loqillayapti, qaynab yotibdi. Sovuq suvga solib olding, ko'zlaringdan yosh kelyapti. Lekin klient telefon qilib oldi, klientga telefonga javob berdingmi, sen kulib turishga majbursan. Nimaga? Chunki telefonda ham kulayotganingizda ham telefonni u tomondagi odam biladi. Sizlar o'zlaringizda ham shunaqa narsa bo'lganmi? Telefonga javob bersangiz, "Alo, qalaysan? Zo'r tuzimisan? Nima qilyapsan? Qayerdasan? Voy, kelyapsanmi yo'qmi? Kutyapsan? Hallam beri."
сразу настроение bilan gapirishni boshlaydi. Baland ovozda boshlasa, siz уже problemalaringizni esdan chiqib ketadi. Bo'l, hozir ketyapman, bo'ldi, davom. Ya'ni sotuvchilaringizni ham yoki o'zlaringiz ham sotmoqchi bo'lsalaringiz ham doimo kulib turib. Emotsionalniy shkala degan narsa bor. Mana shu doska deb tushuntirib beray shu narsani. Kimi biznesi bor? Qo'llaringizni ko'taringlar. Ko'pchiligi bor ekan. Hozir shu tomonni biznes tomonini tushuntirib berishga harakat qilaman. Bo'ldim. Amaga yaxshim. Emotsional shkala bor. Ya'ni norma. Xo'p, endi bu shkalani pastga tushadigan holati bor. Bu shubha tug'ilganda. Ya'ni bironta odamdan shubha qilsangiz, qarz, uydagi muammolar. Sizlarda mana shu narsalar bo'lsa, sizlarda sotuv bo'lmaydi. Hattoki siz rahbar bo'lib turib, ishxonaga borib turib, o'zingiz biznes egalaringizga bironta ish buyurmoqchi bo'lsangiz, siz emotsional shkalangiz pastda mashinalar ichida bo'ladigan bo'lsa, o'sha ish o'xshamaydi. Hattoki siz kerak narsani ham tushuntirib bera olmaysiz. Lekin emotsional normada bo'layotganda ham o'shuni. Shuni zo'r tepadagi holati bor. Albatta xursandchilik. Ya'ni siz ertalab turib xursand bo'lsangiz, nimadirga xursand bo'lsangiz. Yana bitta zo'r narsa bor, har kuni ertalab turganingizda menga ustozim aytadi. Har kuni ertalab turganingizda kamida 20 marta shukr qilib turib, aynaga qarab o'zingizni maqta. Siz o'zingizni maqtayotganingizda, o'zingizni nima qilayotganingizda sizda emotsional bo'lish ko'tarilishni boshlaydi. Bu yana ham chuqurroq. Xursandchilik bo'lganda bundan keyin entuziazm paydo bo'ladi. Buning orasida yana nima bor? Entuziazm bu nimadirlarni qilgisi keladi. Ertalab turdi, sizni farzandingizda yaxshi ko'raman, uni buni deb sizni xursand qildi. Sizda entuziazm paydo bo'ladi, nimadir qilgisi keladi, qatga tur borib kimgadir yordam bergisi keladi. Har xil foydali nima qilgisi keladi. Yana bitta zo'r narsa bor. Ertalab turib bitta odamga yaxshilik qilsam, emotsional darajasi ko'tariladi. Rahmat, bolam, rahmat, boringizga shukr deb qo'ysiz, emotsional darajasi ko'tariladi. Siz yana nimadir qilgisi keladi, yana ham ko'proq yaxshilik qilgisi keladi. Emotsional entuziazm holatiga kelasiz. Bundan keyin aktiv keladi. Nimasi? Aktiv holatga kelganda ana shu yerda sizda ish bajarilishni boshlaydi. Yo'q odamlarda emotsiyasi tushib ketadi-ku, emotsiya tushib ketgandan keyin hech narsa qilgisi kelmaydi. Hattoki men bir tushuntirishga ham aytaman. Bironta odamni qarzi bormi siz desam, ha, bitta odamni qarzi bor. Nima qilasan desam, ashinda har kun telefon. Agar sizni bitta odam sizdan qarzi bo'lsa, siz ertalab unga telefon qilib qarz so'rasangiz, siz emotsiyangiz tushishni boshlaydi. U telefon qilib, men ertaga beraman, keyin sabr qilib turgin. Hozir buni ham bo'lib, siz uni qarz umid qilyapsiz, ertalab tubilib bersa, men bitta ishni bitqizaman deysiz, sizning emotsionallaringiz tushadi. Sizni kun bo'yi nima ishni qilsangiz ham chotda o'xshamay qolaveradi, bo'lmay qolaveradi. Va shuning uchun ko'pchilikka aytaman, agar siz birontasi qarz bo'ladigan bo'lsa, uxlashdan oldin so'rang. Uxlashdan oldin bitta eslatib qo'ying, beraman desa bo'ldi. Bermayman desa, bemalol tinchgina uxlayverasiz. O'shunda ham tinch noto'g'ri gapirib qo'ysa, o'shunda ham tushiraversa, o'shunda ham uxlamay qo'yasiz. O'shuning uchun ham qarz holatiga, shubha holatiga tushmaslik uchun emotsional darajani doimo ko'tarib yurishga harakat qilinglar. Men hozirga aytdim-ku, haligi sizni farzandingiz xursand qilgandan keyin, gapirganingizdan keyin cho'ntingizni bor pulga ham narsa sotib berishga tayyorsiz. Ya'ni sizni farzandingiz xursand qilib bo'lgandan keyin entuziazm holati kelib turib, aktiv holatga olib kelib qo'yadi. Ya'ni 40 sekund mana ichida bor. 40 sekundda 5-chi sekundda mana aktiv. Mana shu yerda gapirsiz, amalga oshiriladi. Ya'ni norma holatda ham sotuv bo'ladi-yu, lekin pastroq darajada bo'ladi. Iloji boricha maksimal darajada sizlar savdo bilan shug'ullansizlar. Sizlar ertalab ishga borayotganlaringizda ham siz norma holatda borsiz, kelasiz, tuzingizlar kim nima ish qildi? Ha, qilishdi ham bo'ldi. Ana uni topshirib berish ketdi, bo'pti, men ketdim. Bironta odamni ertaga qarzdor bilan gaplashgan bo'lsangiz, вообще past holatda borasiz. Lekin siz tepadagi aktiv holatda kelib turib, bolalar, короче, keldik, kompaniyani yurgizamiz. Bugungi maqsadlarni kim bajardi? Sen qildingmi? Sen nima qilmayapsan turib? Energiya bilan
aktiv holatda borsangiz, ishxonangizga ham, biznesingizga ham biror odam gaplashib yursam, bilasizlar, har xil davralarda xursand odamda, aktiv odamda oldiga ko'proq odam to'planaveradi. Haligi shopshayib turgan odamni hech kim gaplashgisi ham kelmaydi. To'g'risi. Xursand odamni oldiga borsangiz, hamma ashinga talpinadi, hamma ashin bilan gaplashishga harakat qiladi. Chunki u emotsiya bilan boshqani zaharlashni boshlaydi. Bu ariga bu narsa ko'pchi biznesmenlarda bo'ladi, buni tushunishadi. Ko'chaga chiqsa, bekorchilar tashqarida o'tirishadi. Nabod, nimadir qilib shu yoniga o'tirib qolsangiz, boshlanadi. Anu yomon, pensa oylik pas. Batta o'qimayapti, batta o'qimayapti, uni yomon, buni yomon. O'sha paytda sizning emotsional holatingiz tushib boshlaydi, rostlanadimi? Rost bilan nima qilyapman? O'sha paytda iloj bo'lsa qochishga harakat qiling. Bu sizni juda yomon ta'sir qilishni boshlaydi. Lekin mana bunaqa networkinglar kelsangiz, biznes treninglarga kelsangiz, batta bunaqa odamlar kam. Bular faqat bo'ladi. Bo'lmaydi emas, o'xshamaydi ham o'xshaydi. Batta juda katta emotsional treninglarda nimaga ko'pchiligi treningga bor, treningda bilim ol, treningda qatnash. Men shogirdlarimga aytaman, treningga keldingmi? Kami 5 ta odam, bo'lmasa 10 ta odam bilan tanishib ket. Tanishib ketar, meni aytar qilib ber. Assalomu alaykum, tuzingiz sekin nima yuzingiz qilasiz? Ustoz aytganidek, odamlar bilan tanish kerak, o'shuning uchun tanishyapman siz bilan. Nima ish qilasiz? Ya'ni bu battagi xususiyat emotsional. Ya'ni nima demoqchiman? Har birlaring biznes qilasizlar, har birlaring e'tibor qilinglar. Qaysi holatda sizlar ko'proq ishxonaga borasizlar? Agar siz mana holatda bo'ladigan bo'lsangiz, siz nimalarga zarar nima zaharlab ketasiz. Men ham gohida ishxonam tseximga borsam, men bir haftadan bitta stanokni bitkazish olmayotgandim. Men shunda charchadim, nimaga o'qishga chiqib ketgandim, Olmaotaga o'qishdan keyin keldim, borib 3 soat gapirdim, zadachalar qildim. Bir haftadan keyin bir bitmayotgan narsa o'sha kunga bitib ketgan. Hamma sraz aktiv holatga tushgan. Odamlar bor, kimdir motivatsion, buni motivatsiya deyshadi. Sama motivatsiya qiladi, har kuni ertalab o'zini motivatsiya qiladi. Biznesmen odam o'zini ko'pincha har kuni motivatsiya. Aytaman, birinchi ertalab turib, va boringa shukr deb o'zingizni maqtashni boshlaysiz. Sama motivatsiya ketadi. Lekin ko'pchilikda bo'lmasa sama motivatsiya yo'qolib ketadi, zona komfortiga tushib qoladi. Zona komforti haqida eshitganmisizlar? O'zbekchasi qanday bo'ladi? Qulay zona. Qulaylik, hozirgi qulaylik maydonida bo'lasiz, biznes treningga borasiz. Entuziazm, aktiv qulaylik zonasiga tushasiz. Hamma, "Voy, men sportsmen qilaman, bo'ldi, ertaga ertalabdan turib yugurishni boshlayman" turib boradi, 2 kun yuguradi, 3-chi kuni yostiq quchoqlab oladi, "Nima qilasan turib, ke, qo'y" deydi-yu. O'zi shuni yaxshi yashayotganing deydi. Ya'ni bu narsani men aytayotganim, birinchi pul eng, men bitta narsani bildim, biznesda juda ko'p analiz qildim. Eng katta prodaja faqat emotsional holatda bo'ladi. Eng katta prodaja. Bu ham sizga nimadir sotsangiz ham, biznesingizni sotsangiz ham, qatga borsangiz ham, bitta odam bilan tanishsangiz ham emotsional holatda nima qilish kerak? Maksimal darajada emotsional holatda past bo'ladigan bo'lsa, hech qaysi ish yurishmaydi. Ish yurishmasligi bu u xodimlarni aybdor emas. Siz o'z emotsional holatingizni ko'taring, o'sha ishni qanday qilib yurishayotganini ko'rasiz. Keyin emotsional holatda ham siz yangiliklarni ko'rishni boshlaysiz. Chunki shubha yo'q. Shunaqa moment bo'ldi. Bir tanishim kim bitta odam 1.5 million so'm qarz olib qo'ygan. Qarz olib qo'ygan, bu o'zini hunari bor, o'sha hunarida biznes qilsa, menga telefon qilib, "Oybek, ana qarzim beryapti." Men aytdim, "To'xtardim. Qarz bergan san dedim. To'g'rimi?" dedim. "Nima qilyapsan?" desam, "Uyga borib o'tiribman." "Qanchadan beri?" desam, "Ertalabdan beri, har kuni 3 kundan beri beryapman, pul bermayapti." Men aytdim, "Uni qo'yib yubor uni," dedim. "San dedim 1.5 million pul uchun 3 kun vaqtingni yo'qotding dedim. Lekin mana shu qilayotgan ishingda dedim, hunaringda dedim. Sen undan 5 barobar ko'p pul topasan dedim. Endi ana pul zarratash pul kerak. Sen tushunmayapsan hozir men dedim. Men blok qo'yyapti. San dedim bu pulni 5 barobarini ishxoningda topsang bo'ladi. Bu seni emotsiyani tushiryapti, tushunyapsanmi sen? Tushiryapti. Nima qilay u dedim aytdim. Ertalabda dedim. Ertalab turib dedim. Nima yaxshilik qilishni o'ylab topasan dedim. Yozgi kuni dedi dedim. "Cha topolmasang dedim, bitta bloyda suv olasan dedim. Mana tukirsa ko'chada ketayotgan odamga tarqatib ketaverasan dedim. Yozgi kunda suv ichasiz, suv ichasiz, berib ketaverdim. 20 ming so'm deb ehson qilib yubordim ashta. Yaqin san qil dedim, natijasini ko'rasan. Ertalab turib men aytganimni qildi. Ertalab turib shu ko'chada odamlarga yozgi kunda suv tarqatibdi. O'sha kun telefon o'tirib, "Menga qara" dedi. "200 dollarga savdo qildim bugun" dedi. Ya'ni holatini ertalabda uni mavni holatini ko'tarishga harakat qilib, o'sha kuni savdo qildi va shuni kuni hozirgacha nima qilib keladi.
200-300 so'ri zo'r bo'ladi. Mana u holatda, qarz holatda o'ylash kerak yo'q. Sizlarda ham shunaqa narsa bordir. Kimdir sizlardan qarz bor. Olgan, nima qilgan? Bu u aybdor emas. Bu o'zlaringni aybdorlang. Qarz berish kerak yo'q edi. Xo'p, qarz olgan taqdiringizda ham sizda ham shu holat bo'ladi, qarz olsangiz ham. Siz ertalab turib, odam telefon qiladi-da. Hozir boshlay telefon qilishdi. Qarz. Telefon qilsa javob bergizsan deb kelmaydi. Saidmurod davlat 3 million dollar qarz bo'lgan. 3 million dollar qarzga kirib, 3 million dollardan qarzdan chiqib, hozir 550 million dollar darajasiga chiqqan. U shunaqa momentga bo'lgan, 9 oy davomida ro'za tutgan. Keyin aytganki, keyin men tushundim dedi, men qarzni berishga qaror qilmagan ekanman dedi. O'shuning uchun ham har bitta odam kelib, meni emotsiyamni tushuntirib ketavergan. Kelib so'kishni boshlaydi. Endi bilasiz, qarzdor odam sizdan doimo balantroq deb o'ylaydi. Qiyin-qiyin yomoni qarzni beradi, qarzni berasiz, lekin baribir ham siz o'shuning tepasi, siz deb bezib qolib ketadi. Keyin u emotsiya darajasini tushirmaslikka harakat qildi. Kelgan klientga kulib turardi. Masalan, qaramasan, qarzim bo'lsa tirjay o'tirsiz, qachon qarzini berasan desa, beraman. Beraman. Agar men pastga tushib, nastroyim yo'q bo'lsa, men ishlamayman. Men ishlamasam pul topa olmayman. Pul topa olmasam, qarz bera olmayman. Yana ertaga kelib, yana so'kinishni boshlasa, yana nastroyim buziladi. Undan ko'ra beraman. Men ishlab olay, senga beradigan qarzini ishlab topib beraman. Bo'l. Holatni mashinani ko'tarishga harakat qilgan. Bu emotsiyaga juda katta bog'liq. Yana bitta narsani tushuntirib beray sizlarga hozir. Bu biznes aytdim-ku, chuqurroq men iloji boricha tezroq gapir, nima, tez gapiryapman, yana bilyapman. Ko'proq yetkazib berishga foyda qilish uchun chiqqanimga yarasha, o YouTube'dagilarga ham, sizlarga ham foyda berishga harakat qilyapman. Biznesda sotuvdan oldingi sotuv bor. Rus tilida do prodaja deyishadi. Ko'pchilik bu narsani qilmaydi. Umuman do prodaja uchun ish narsa, do prodajani qanday bo'ladi? Aksiyalar, cashback degan narsa chiqqan hozir. Kartalar, ya'ni siz bizdan narsa sotib olsangiz, mana sizga kartamiz, keyin safar kelsangiz 5% chegirma. Ya'ni bu ko'pincha post prodajaga ham kiradi. Do prodaja ko'pincha mana aksiya qilishadi. Bilsangiz, yangi bironta biznes ochilayotgan bo'lsa, voy nimalar yig'ishadi. San'atkorlar keladi, dangur-dongur nimalar ochishlar, haligi tort ochilgan degustatsiyalar, restoran bo'lsa, bir kun bepul restoran bo'ladi. Ya'ni sotuvdan oldingi sotuv bor. Agar siz bitta plan qo'yyapsiz, bitta katta plan qo'yyapsiz, mana shu kunda, mana shu 3 oy yoki 6 oy ichida biz mana uncha so'mlik mahsulot sotishimiz kerak. Mahsulot sotishdan oldin siz birinchi bo'lib do prodaja nima lead degan narsa bo'ladi. Siz bu narsani sotish uchun nima berasiz odamlarga? Nima bersiz, odamlar sizdan mahsulot sotib oladi. Citrus sraz oldinini mashina beraman, Spark beraman dedi. Spark beraman dedi, faqat mashina olsang, yutib olsang Spark borishdi dedi. Bo'ldi. Citrus ichmayotgan bolalar ham o'tirib olib qopqoq tishlayapti, Citrus hozir Spark chiqardi deb. O'zi umrida Citrus ichmaydi-yu, Spark to'xtarayapti. Sotuvni boshlagan. Aksiya. Ya'ni sotuvdan oldingi sotuv, boshqacha qilib aytganda, shunaqa narsa beringki, sizni sotayotgan mahsulotingizdan mahsulotingiz qiymati arzonroq bo'lishi mumkin. Ko'pincha nimalar degustatsiya qilishadi. Sochun degustatsiya qiladi, mahsuloti sizni mahsulotingiz bilan tanishadi. Bu zapuskda kerak bo'ladi, ya'ni yangi biznes ochayotganlarga ko'proq kerak bo'ladi. Yangi biznes ochayotganingizda sizni mahsulotingiz tanish uchun siz dobradaja qilasiz, aksiya qilasiz, har xil tadbirlar qilasiz, odamlarning emotsiyasini ko'tarasiz. Bizda ishonch bor. Ishonch kredit savdo bor, muddatli to'lov. Men e'tibor qilganman, ular yangi shaharga kirishganda birinchi bo'lib zo'r dobradaja qilishadi. San'atkorlar yig'ishadi. Eng zo'r san'atkorlar kelishadi, hammali taniqli san'atkorlar kelishadi. Bir kun konsert uyushtirishadi. Konsertda odam ashincha to'planadi, hamma xursandchilik, endi qo'shiq bo'lgandagi, raqs bo'lgandagi hamma emotsiyasi ko'tariladi. Emotsiyani ko'tarishadi, ishonch zo'r. Ertaga savdo qilamiz, bugun biz ham eshikni buzib yuboramiz. Yo'q, biz hozir bitta kirib ko'raylik. Hech bo'lmasa kirib ko'raylik. Emotsional holatni ko'tarib turib sotuvdan oldingi sotuv. Yana bitta narsa bo'lgan, sotuvdan oldingi sotuvda vaqtda o'qiyotganimizda bizdan bitta bola dushanbada bu ishni qilishgan nonkabob. Nonkabobni ko'rgansizlar. Ya'ni nonkabob dushanbada yo'q bo'lgan, dushanbaga nonkabobni olib kelib, sotuvdan oldingi sotuv qilishdi. Bir kun nonkabob bepul qilgan. Bir kun hamma bepul keladi.
bu ham degustatsiya bo'lgan, ya'ni zapusk bo'lgan. Bepul hamma kelib yeb ketadi, nech pul nima bo'lsa. Undan keyingisi ertasi kuni xohlaganingcha to'la. Xohlaganingcha to'la. Sen nech pul to'lasan, hamma pul bolalar uyiga ketadi. Bo'pti, to'lashgan kim keladi, kimdir 2 ta oladi, kimdir xolasi 5 so'm, xolasi 1000 so'm, xolasi 3000 so'm bo'ladi. Bu narsa qaysidir ma'noda televideniyaga yetib borgan. Televideniyaga turib 3-chi kuni ham shu narsani qilishgan. Ana shundan keyin bir oy ichida shu bola 12000 dollar pul topgan, noldan. Sotuvdan oldingi sotuv, ya'ni klientga oldin berishdi bu. Haliga aytdim-ku, oldin birinchi qismda ham olish uchun berishdi boshlanglar. Berishdi boshlanglar. Nimadir beringlar klient sizni sotib olish uchun. Yo, bilsalaring, boshida hamma narsa o'sha magazin nimadir olsiz, boshida arzon qilinadi hamma narsa, keyin narx qimchibcha orishiladi. Bu ham o'sha klientni o'rgatib olish uchun doimo o'ylab ko'rishlaring kerakki, nimaiki men bo'ladi, shunaqa narx qiymatni bersamga, chetob klient meni oldimga kelib, mendan narsani sotib olish uchun. Lifetime value. Ya'ni kim eshitgan bu narsani? O'z bittasi eshitgan ekan, xolosda. LTV biznes kurslarida o'qisalaring bu narsa ishlatiladi. O'zini biznesmenlarda o'zini nimasi bor, termini bor. Ya'ni SWOT analiz, LTV, lead magnet, smart, shunaqa so'zlar bor. Bular ishlatiladi. LTV degani bu sizlarga aytdim-ku haligina, sizlar har doim bitta magazindan nimadir sotib olaverasizlar. Qimmatligini bilsalaring ham. Har bitta klientni narxi bor. Har bitta klientga narx qo'yiladi. Ko'p odam klientga nech pul turadi siz ham? Qana klient? Klient bepul turadi, keldi, narsani olib ketdi. Yo'q, har bitta klientni o'zini narxi bo'ladi. Sizlarda ham bunaqa kelishlaring uchun narx bor, qaysidir. Ya'ni qaysi ma'noda? Mana internet reklama qilyapsizlar. Misol tariqasida internet reklama qilmaysan, tashqi reklamani qilyapsiz yoki televideniyega reklama beryapsiz, mahsulotingiz reklama berayotganingizda siz misol tariqasida blogerga reklama qildingiz, 500 ta, 300 dollar berdingiz. 300 dollar berdingiz, 300 dollarni taxminan 10 mingta odam ko'rdi. O'sha sizni qilgan videoyingizni 10 mingta odam ko'rdi yoki Instagramga qo'yganingiz taxminan shu 10 mingta odam ko'rdi. Sizni reklamangizni 10 mingta odam ko'rdi. 10 mingta odamni taxminan sizga konversiya shuncha ko'pincha shuni yuradi. Bir 100 tacha odam, 1000 ta yoki shuni orasida odam telefon qildi. Telefon qildi, ularni gaplashib-gaplashib turib taxminan 100 tasiga yoki 20 ta 30 tasiga sotasiz. Bu degani agar 100 taga sotaydik, 100 tasiga sotib olasiz. Buning uchun 100 taga sotib olishni rasaligi sotuvchidan aytib tirjayib turib sotadigan bo'lish kerak emotsiya bilan. Sotib olganingizda bu degani 100 tasini 300 ga 100 tasiga bo'lganingizda bitta klient 3 dollarga to'g'ri kelyaptimi? 3 dollar. Bu klientni mo 100 tasini har bittasi narxi 3 dollar bo'ladi. Endi shunaqa narsa borki, 3 dollarlik klientni bitta kelishi 3 dollarga tushdi. Ammo siz 2 dollarlik mahsulot sotyapsiz. Klient keldi, sizga 2 dollarlik mahsulot soldi. Siz bo'lsa unga 3 dollar sarf qilgansiz, siz kelib mahsulot sotib olish uchun. Albatta hech qanaqa foyda qilmayapsiz, to'g'rimi? Naborot 1 dollar ziyon qilyapsiz. Mantiqan olib qaraganingizda. Ammo siz mana shu klientni 2 dollarlik mahsulotni 1 yil davomida ko'pincha umr davomida, lekin 1 yilga hisoblashadi. 1 yil davomida sizda bu narsani sotib olsa, bu 24 dollar bo'ladi, to'g'rimi? Endi 24 dollar yaxshimi, 3 dollar yaxshimi? 24 dollar ko'proq. 24 dollardan 3 dollar olib olsangiz, 21 dollar bo'layapti. Ya'ni sizni bitta klientingizdan sof toza foyda keltirayotgan 21 dollar bo'ladi. Mana shuni LTV deyshadi. Sizlar savdo qilayotganlaringni bizneslaringda ham, savdo qilayotganlaringni sizlar klient kelgandan keyin bir marta sotib olishni o'ylamanglar. Keldi, tarsin, bir martadan sotdim, bir marta urushgani bo'ldi. Bo'pti, aka, xayr, bo'ldi. Sizlar o'sha klientni LTV ga aylantirishni o'ylanglar. LTV ga aylantirishda eng oson usuli bu zo'r muomala qilib, yaxshi emotsiyada berish, yaxshi nastroyeniyada qilish. Aksiyani berish, skidka kartasini berish. Nimaiki qilishingiz kerakki, u baqa qaytib kelish uchun. Qaytib kelsa, o'shunda siz 21 dollar foyda qilasiz. Bo'lmasa 3 dollar yo'qotasiz bir marta qaytib kelmagandan keyin. Shuni emotsiya bilan yaxshi gapirib, siz zo'rsiz bunaqa. Yana bitta zo'r narsa bor. Bilasizlar, eng zo'r sotuv bu tanishga. Hali boshida aytdim-ku, o'zingiz o'g'lingiz bo'lsa bora musul tashlab ketish oson, lekin qo'shniga deyish qiyin, qo'shnita u. Agar siz bironta do'stingiz bilan, bironta do'stingiz men shunaqa mebel olmoqchi edim desa, mebelmi? Bor, anotda mebel olib olgin, ashta zo'rmi? Yoki mana
Men taklifnoma qildirmoqchi edim desa, men o'tgan safar qildirdim bor, ofis marketda qildir dedi. Siz unga borib ishonasiz. Har birta odam xohlasiz, xohlamasiz bizda shunaqa narsaki puli bor odam ko'pincha o'zi hal qiladi. O'shunda ham davrasida. Puli jicha ozroq odam maslahat so'rashni boshlaydi. Puli bor odam men yaxshi puli ko'p puli bo'lsa o'zi biladi, borib eng qimmat hech kimning nimasini o'zi qimmatini tanlab olaveradi. Lekin jicha puli ozroq bo'ladigan bo'lsa o'rtadan so'raydi. Menga qara, mebel olmoqchi edim, qatdan ol. Xorzorga qatta bor. Menga mebel kerak edi. Yo, sen bilasan, 5 tasiga telefon qilib chiqadi. Internetda yana 5 ta magazinni ko'rib chiqadi, qaysi biri arzon sotyapti ekan deb. Bari bilan qaysi bitta o'rtadan tavsiyasiga qarab oladi. Ya'ni o'sha klientni motivatsiyaga aylantirsalar, maksimal darajada eng zo'r sotuvni qilayotgan klientlaring bo'lsin. Endi yana bitta narsa bor. LTV'ni obrabotka qilish uchun sizlarda shunaqa bo'lganmi? Bironta narsani sizlarga sotishgan, keyin 15 kun, 20 kunda sizlarga sabshini yozishadi, men tug'ilayotgan kunda tabriklashadi yoki telefon qilib xabar olib berishadi, qalay ishlayaptimi? Sizlar ham shu klientni LTV'sizlar, ular sizni sevishadi ularni. Maksimal darajada klient sevib qolishi kerak. Bironta narsani sizga sotishgandan keyin siz ham shunaqa qilish kerakki, siz o'sha sotuvchilaringizga sotganingizdan keyin CRM degan narsa bor, tushuntirib beraman uni ham. Klientski bazani har birta sotuvchilarni yozishingiz kerak. Qo'xo joylarga borib turib, mana narsani sotib olsangiz, sizlarda pasport kopiyasini so'rashadi. Ya men so'rashib olyapman, pasport kopiya nima kerak bor? Yo, yoshingizga, razmingizga to'g'ri kelganini biz har safar sizga olib kelishga harakat qilamiz. Qaysidir bitta konsepsiyani aytadi-yu, tug'ilgan kuningizni bilib olishadi, telefon nomeringizni bilib olishadi. Sizning oilangizni har birta zo'r-zo'r kompaniyalarda sizni o'zingiz bilmagan narsalar ma'lumotlashtirib bo'ladi. O'zingiz haqingiz bilmaysiz. Lekin siz qatta yurasiz, qatta nima qilasiz? Tug'ilgan kuningiz, ya'ni o'sha kun tug'ilgan kuningizda siz telefon qilib turib, assalomu alaykum, bizning kompaniyamiz, Usel kompaniyasi, Beeline kompaniyasi hammani tug'ilgan kunini tabrikladi-yu. Tug'ilgan kunini tabriklab beradi, bayram bilan tabriklaydi. Sizni bu nimaga beradi? Ko'p narsa bor, o'zi sotuv bo'yicha yozib, esimdan chiqmasligini yozib kecha. Tochka kassaniyani gapirib beraman, yana nimani gapirib beraman dedim. Tak, CRM. Ya'ni sotganingizdan keyin iloji boricha hozirgi kunda eng oson narsasi telefon nomerini saqlanib qolish. Telefon nomerini saqlanib qilayotganingizda yozib keting. U oilalik, oilali emas, bo'ydo, состояниесi, VIP klientmi, o'rta hol klientmi yo past klientmi? Uni yozib ketasiz. O'shinga qarab turib muomala qilishni boshlaysiz. Agar u VIP klient keladigan bo'lsa, VIP klientga jicha qimmatroq ish kerak doim. Arzon narsa aytib bo'lmaydi VIP klientga. Arzon narsa esa shubha qiladi. Bu narsani yozib ketasiz i o'sha klientga sotgan mahsulotingizdan tashqari siz o'zingiz eslatib turishingiz kerak. Shunaqa narsa bo'ldi, uyimga mebel zakaz qildim, keldi, mebelni chiroyli qilib yig'ib ketdi-yu, shu bilan yo'q bo'lib ketdi. Menga o'rtada yana mebel kerak bo'lib qoldi. Haligini telefon nomerini topa olmadim. Oxiri odam bilan tanishlarim nomerini topib turib, boshqa mebelni zakaz qildim, spalni garni turib dedi. O'shunda o'yladim, agar dedim shu mebelchi dedim, hech bo'lmasa dedim 6 oyda bir meni eslab turganda dedim, hozir shunga zakaz qilardim. Bir odamga Toshkentlik bitta bolaga konsultatsiya berganda mebel bo'yicha. Sen telefon qilasanmi klientlaringa mebel yasab bergandan keyin? To'g'ri narsa qilmayman dedi. U qilib olsa-chi, u qilib olsa hozir bilamanki qattiq buziladi. Endi sen bitta narsani tushun dedim. Mebel kuchni garnitur qilgan, eshik ochib yopgandan keyin hali oshig'i bor. U qimmat bo'lsa ham, nima bo'lsa ham, ma'lum miqdordan keyin bo'shashni boshlaydi. To'g'rimi desam? Ha. U suvenir basu dedim, sen mebel sotasan, shkaf sotsang ham, eshik ochilib yopilgandan keyin ma'lum miqdorga kelgandan keyin eshiklari bo'shashni boshlaydi. Endi senga bitta narsa qiyin narsa bas. Sen har birta klient seni savdo qilgandan keyin telefon nomerini yozib olasan. 3 oy o'tgandan keyin telefon qilib, bitta atvorkani olib, cha bo'lsa hali eshikni bo'shab ketgan 5-6tasini olib turib, men hali kompaniyadam sizga mebel qilib beradi, garantiyamiz bor edi. Tech obslujini bepul kelib, sizlarga bepul mebelni ko'rsataman. Kirasan, kirganingda ham to'g'ri kirmaysan dedim. Kirishdan oldin yangi mebellarning katalogini chiroyli qilib chiqarasan. Katalog bilan kirib, katalogni ochib turib, hozir mashina mebel, hozir katalogni sumka bilan qo'ysa, katalog atayli ochilib boradi katalog bexosdan. Ochilib boradi, sekin haligini remont qilishni boshlaysan. Sen bilasanki, psixologik mebel rost bilan hammalar endi bo'shagan shkaf, to'g'rimi? Oxiri eshigi ochilib boradi. Haligini chiroyli qilib qatirib, nastroyka qilib bo'lib, haligi odamga vizitkani berib, obajon, yana kilinib kerak bo'lsa, do'stlaringizga, o'rtoqlaringizga aytsangiz, biz shunaqa chiroyli qilib, bizning servislarimiz bepul turib gapirasan. Agar yaxshi prodaja qilsang, sen klientni qatirguncha u narig katalogni ko'radi klient.
iloji bo'lsa uni erkak kishi yo'ligida qilish kerak. Erkak kishi bo'lsa сразу katalik ham yo'q zo'r. Nima qilasan? Ayol kishiga qilinsa, ayol kishi haligini ko'rib turib, "O, yangi как раз спальный гардероб almashtirmoqchi edim." Bo'ldi. Bo'ldi. Sotuv ketdi. Dadasi yangi mebel chiqdi boshlanadi. Ya'ni bu ham yaxshi narsa klientga siz yomon narsani tavsiya qilayotganingiz yo'q. Qaysidir odamning klienti mebeli eskiradi, vaqt soat bilan mebel yiladi, u narsani almashtirish kerak bo'ladi, yosh shkaf nimalar bo'ladi. O'sha paytda siz yangi mahsulotni berayotgan bo'lasiz. Har safar odam yangilashni xohlaydi-yu mahsulotini, to'g'rimi? Bu o'sha klientni mana shu hammasi LTV ustida ishlash. Doimo nimani klientskiy bazani saqlab qilish. CRM degan narsa bu klientskiy baza, bu programmalar bor, ammo CRM bor, Bitrix degan programma, ular pullik. Bepullar ham, bepuli, yana undan ham arzon bepuli bor, bu o'zimizda Excel tablitsa. Excel tablitsada klientlar telefon nomerini yozasiz, tug'ilgan kuni bo'lsa tug'ilgan kuni, qayerdan kim, qaysi shaharda yashaydi, nima ish qiladi, oilali, oilali emas, farzandi bor, farzandi yo'q. Nimaga bu narsani, shu bo'sha klient kelgandan keyin haliga aytdim-ku, sotuvdan keyingi sotuv yana bitta usuli bor. Klient bironta narsa sotib olgandan keyin yana qo'shimcha narsani savdo qilishni usuli. Klient o'zi shimogani keldi. Sotuvdan keyingi sotuvni ham tushuntirib beray. Shimogani keldi. Siz unga aka shim zo'r o'tirdi, vabshe shokolad. Vabshe siz uchun tikilgan ekan mana shu. Omali ko'ynini jicha razmini o'zgartiraman. Yo, bilaman ko'yni kerak emas sizga. Kiyib berish bepul aka. Ey, 5 ta ko'ylak olib kel. Men rangini olib kelib kelib. Kiyib ko'raveradi. Klient kiyib ko'raverasiz. Kiyib ko'rganingizdan keyin u 5 ta ko'ylak kiygandan keyin u ham yoqib qoladi qaysidir bittasi. Yangi narsani kiysiz, nasrini ko'taraladi-yu. Hay dizu. Keyin uni kiyasiz, qo'shimcha sotuv. Men o'tib ketayotganim, ya'ni siz hozirgi aytayotgan holatim. Mebelini qilib berdingiz, keyin yana qo'shimcha sotuvga nimadir sotyapsiz. Qo'shimcha nimaga? Bu LTV'lar. Iloj boricha keyin LTV'larga shunaqa narsa qilish kerakki, bular bilan munosabat eng zo'r oliy darajada qilish kerak. Bularga doimo qandaydir podarkani hisobga olishingiz kerak. Agar sizdan klient ikkinchi marta narsa sotib olayotganingizda, kimda shunaqa bo'lgan, ikkinchi marta borganingizda sizga krushka podarka qilishadi, ruchka podarka qilishadi, brilog podarka qilishadi yoki nimadir ozgina narsa, qo'shimcha narsa berishadi. Kutmagan sovg'a berishadi. Bu narsa kompaniyalarda bor. Agar klient LTV'ligini bilsa, sizga ikkinchi marta narsa podarka beradi. Men de shunaqa biladi, men bilaman, shu ikkinchi marta postoyanno o'sha joyga borayotgan bo'lsa, bu biz Oybejon siz keldingiz, ham turib narsani berib turib, qatanni krushka olib chiqib, mana bu krushka kompaniyamiz krushkasi deydi. Krushkada o'zining nimasi bo'ladi? Emblemasi yozuvi bo'ladi. Bitta infaktorning krushkasi u. Ko'p kelgan odamga infaktor podarka qilib qo'ysa, uyga borayotgan choy ichgan, "Ey, aytmoqchi, bugun jumada infaktor bor edi, uyatib to'xtab turdi." Ya'ni bu to'chka kasaniga kiradi. Hozir uni ham tushuntirib beraman. Qo'shimcha podarka qilishadi. LTV klient doimo eslab turishi uchun sizning mahsulotingizni. Ustob odam bironta odam o'sha mahsulotni so'raganda boshqa odamni emas, sizni tavsiya qilish uchun. Bunga yana qaytib kelaman. Qaranglar. To'chka kasani, ya'ni klientni sizning mahsulotingiz bilan to'xtash nuqtasi bor. To'xtash nuqtasi qanday? Birinchi bo'lib, klientni avatari degan narsa bor. Hozir avatardan keyin to'chkan. Avatarni ko'rgansizlar-a? Men ko'rmagan odam qolmagan bo'lsa kerak. Ya'ni bizda klient biznesda shuna deyshadi, klient avatarini yozib chiq. Ya'ni klient avatari sizning har xislarda har bittalaringning klientlaringiz, o'zlaringning klientlaringiz bilishlaring kerak. Aytganimda klient nima ish qiladi? Klient avatari, ya'ni ruscha tilova auditoriya deyshadi. Siz har bitta mahsulotingizni sotayotganingizda sizning klientingiz kim? Ayol kishimi yoki erkak kishimi? Xo'p, erkak kishi bo'lsa, yoshi nechida? Sizning mahsulot hammaga teng keladigan mahsulot bo'lmaydi. O'rtada 10, g'adda 10 yoshga o'ynab yuradi. Infaktorning klientlari g'adda 35 yoshdan 45 yoshgacha. Praktikumdagi 35 yoshdan 45 yoshgacha. Nimaga? 18 yoshlar kam keladi. Asosan biznesi borlar keladi. Siz ham mahsulot sotayotganingizda sizning mahsulotingizni mana kim nima sotadi, lubo bitta narsa aytinglar, o'shunga misol keltirib beraman. Ha? Ayron. Ayron biznesi. Bani ham klienti bor.
Hattaki oddiy ayronni ham klienti bor. Ayronni klienti. Asosan kim? Ayronni kim ichadi? Puli bor odam ichadi. To'g'risi. Puli yo'qlarda ota-onasidan olib ichadi. Yosh bolalar ayron ichmaydi. Yosh bolalarga so'rg'ich ayronni olishadi. Demak, primerni bag'i puli bor odam. Puli bor odam kim? Puli bor odamni taxminan yoshi 20 dan balantroq, uje qatida ishlayotgan, ko'pincha 25 dan yoshini puli bo'ladi. 25 dan yoshini puli bo'lmaydi, u qatidir ishlab o'zi zo'rg'a pul zo'rg'a to'g'ri kelayotgan bo'ladi. 25 yoshdan uylangandan keyin u uje harakat qilayotgan bo'ladi. Tashin 20 yoshdan hisoblaganingizda 20, 25, 35, 45 yosh kamdan-kam keladi sizga. Asosan 20 yoshdan 30, patolog 35 yosh. 40 yosh mana srednyi. Buni o'zi konversiyasi bor, sizlar Instagramda ham ko'pchilik kimdir nimani ko'rgan bo'lsa, tilov auditoriya statistika kirsangiz, sizni yoshingizni ko'rsatib turadi. Bu narsa YouTube'da ham bor. Necha yosh asosan necha yosh ko'radi? I necha yosh? Mana YouTube'dagi tilov auditoriyam bular 25 yoshdan 35 yoshgacha. Aniq. Ya'ni uylangan, badiki ham uylangan, puli bor, oilasi bor. Mashinasi u sotayotgan mahsulotiga qarab. Praktikasi bag'da hamma bu sizgining ko'piga suv to'g'ri keladi, yana boshqa mahsulot bo'lmaydi. Aynan. Mebel. Savot ham yaxshi. Gazablokni qilib beraman, mebelni qilib beraman. Qaranglar, mebel. Mebelda auditoriyasi 30 yoshdan baland. 25 dan. Chunki 25-27 yoshda uylanganda qaynasidan mebel keladi, mebel haqida o'ylamaydi. Primerni 32-33 yoshdan keyin o'yladi. Primer 32 yosh deylik. Yosh 32 yosh, chunki 32 yoshdan keyin 25-26-27 yoshda uylangandan keyin 5-6 yil ishlash mebel uje nima qilishni boshladi, eskirishni boshladi, yangilangan holatga keladi yoki yangi uyga ko'chib keladi, yangi kvartira olgan bo'ladi. 35 yoshdan asosiy nimasi 45 yoshgacha. 45 yoshgacha, gohida 42 ham. Yosh kattalar ko'pincha mebel almashtirishmaydi. O'zi yaxshi, nima qilasan, bitta kalavatda yotibman deydi. Ha. Bu agar spalniy garnitur bo'lsa, bitta uje haligi qizini chiqaradigan auditoriya boshqacharoq. Ular uje 50 dan o'tgan, 50 bilan 60 ta o'rtasida. Tipi spalniy, men umumiy mebelni hisob qilyapman hozir. Masalan, kuxni mebel kiradi, uni ichiga hamma mebel, ofis mebellari hammasi kiradi. Yoshini bilasiz, birinchi bo'lib. Yoshini bildingiz-a? Erkak kishi. Ayol kishi ham bor, qaysidir ma'noda 20%, 30% agar umumiy mebel olganda. Xo'p, to'y mebelini olgan taqdirda bu yerda yosh o'zgaradi. To'y uchun mebel, spalniy garnitur, yana nima beriladi? Spalniy garnitur, stenka nimalar? Bu yerda uje 45 yosh emas, 50 dan shu 65 o'rtasida. Xo'p, 50 bilan 65 pasta pensioner bo'ladi. Yo'qlarini biznesi bor. Biznesmen odam bo'lsa, endi sizning mahsulotingiz bilishingiz kerak. Sizning mahsulotingiz VIP klientgami, oddiy klientgami, ya'ni bozorga qancha qimmat sotasiz. Agar sizning mahsulotingiz pasta hamma bilan narxi bir xil bo'lgan bo'lsa, oddiy klientgami to'g'ri keladi. Agar sizning mahsulotingiz qimmat mahsulot sotadigan bo'lsa, sizniki VIP klient, ya'ni sizning klientingiz bizneslar borlariga uchun. Ya'ni pensiyaga olayotganlar uchun emas, kreditga sotiladigan mahsulot emas. Nizhniy klass emas, vyshchiy klassni mahsulotini sotayotgan bo'ladi. Vyshchiy klassni mahsuloti bo'lsa, bu biznesmen, pensiyaga chiqqanu, lekin qandaydir biznes qilib yuribdi. Qaysidir biznes yaratib bergan yoki qaysidir biznesni boshqarayotgan bo'ladi. Yoki pensiyaga chiqqan bo'lsa ham, zo'r pensiyaga oylikka chiqqan, 5 million, 6 million, 7 million pensiya bilan chiqqan. Xo'p, yoshini bildingiz, qiziqishini bildingiz, necha pul daromadini bildingiz, ya'ni men daromadini kelib chiqishingiz kerak. Taxminan $500 balantroq daromad oladi. $500 bilan VIP bo'ladigan bo'lsa, 5000 plus bo'lishi mumkin. Uni uje agar 5000 plus bo'lsa mahsulotingiz. Endi $500 puli bor odam. Bu odam bozorda gumma yemaydi. Bu odam yaxshi joyda ovqatlanadi, qatta ovqatlanadi, qatta yuradi, nima ish qiladi, bo'sh joyini, bo'sh vaqtini qatta sarf qiladi. Agar sizni mana bu $500 odamga kelmasa, sizni klientingiz Amirsoyga dam olgani boradi. Chorvoqqa bormaydi. Qimmatroq narsani olib. Aytdim-ku, hayotda shunaqa narsa bor, odamning puli ko'paygan sari statistikasi balandlashadi. Pul ko'paygan sari siz yaxshiroq narsani xohlaysiz. Oldin siz studentlik paytingizda gummaga ham qonni so'yardi.
lekin daromad oyiga 200-300 dollar chiqqandan keyin gummagingiz kelmay qolar, shaurmagingiz kelib qoladi. Faqat shaurma yeydi bular. Gummaga qaytib kelmaysiz. Tam orada bir esiz gap bo'lsa, do'stlaringiz bilan bir kishi gumma yeb beradi. Yana jicha daromadingiz ko'paygan sari, sizga shaurma ham o'zi qoplamaydi. Siz o'sha kafeda ovqatlangiz keladi, yaxshi sharoitda, yaxshi obslujvaniyada o'qishsin. Yana ham plus ko'paygandan keyin restoran. Bitta ham siz klientingiz qayerda yuradi, qayerda ovqatlanadi, qanaqa ishlatadi. Bozorga boradim, 500 dollar topayotgan, Toshkent sharoitida 500 dollar topayotgan bozorga borish mumkin. Vodiy sharoitida 500 dollar bozorga bormaydi. Makrodan savdo qiladi. To'g'risi. Ya'ni klient qancha sharoitda qatta savdo qilishni ham bilishingiz kerak. Qatta kiyinadi, kiyim-kechakda qatta oladi, bozordan sotib oladimi yoki butiklardan kiyinishni boshlaydimi? Farzandini yaxshi daromad qilayotgan odam farzandini yaxshi maktabda o'qitadi. Pulli maktabda o'qitadi, bepul maktabda o'qitmaydi. Bog'chasiga ham qimmat bog'chaga berishni boshlaydi. Siz klientingizni borgan sari savol berishni boshlayverasiz. Do'stlari kim uni? Do'stlari qanaqa? Do'stlarining daromadi qanaqa? 500 dollar topayotgan odamni ham yoniverida shu 200, 300, 400, 500 dollar topayotgan bo'ladi. Hech qachon 500 dollar topayotgan odamda 50 dollar topayotgan ko'chada aravakash bo'lmaydi. Aravakashda do'sti aravakash bo'ladi. To'g'risi. Ya'niki madigor bozorga chiqayotgan odamni o'rtalari ham birga madigor bozorga bo'lish ham bo'ladi. Biznesmen odamni do'sti biznesmen bo'ladi. Biznesmenlarga sotish oson-ro, pul borda hammasini. Ya'ni buni yana ham chuqurroq yozib chiqaverasiz. Nimaga bu narsa kerak? Bu narsani siz biznesni sotuv qilayotganingizda qancha klientingizni zo'r bilsangiz, siz klientni to'cha kasaniyani, ya'ni klient bilan tanishish nuqtasini siz to'g'ri joyga borib reklama berasiz. Bu reklama berishga bizda ko'pchilik bilmaydi, reklama men reklama qilmoqchiman, reklama qilyapman dedim. Mahsulotdan erkaklarga bo'lsa, ayollar yuradigan joyga reklama qilishni boshlaydi. Erkaklar uchun mahsulot bo'ladigan bo'lsa, televizorga reklama berish silinib ketadi, ketmaydi. 5%. Lekin ayollar uchun reklama chiqarib turib, televizorga bersangiz zo'r keladi, chunki serial ko'taygan paytda rasul ularga kerakli reklama chiqadi. Sizlarda shunaqa narsa bo'lganmi? Internetda kontekstini. Bironta narsani poiskdan, Google'dan o'qitarib qiziqib ko'rdingiz, misol uchun shifoner deb yozib ko'rdingiz. Keyin shifonerning reklamasi siz quyiraveradi ish internetda. Instagram kirsangiz ham o'sha reklama, baqa kirsangiz ham o'sha reklama, aqa kirsangiz ham o'sha reklama. Oxiri tushunib telefon qilasiz-da yoki turizm dam olgani bir Dubay biletlar necha pulga Dubayga borgan yozib ko'rdingiz. Bo'ldi, shu bilan sizni hamma joyda Dubayda turizm reklamalari qo'yilib yuradi internetda. YouTubega kirsangiz ham o'sha reklama, qatga kirsangiz ham o'sha reklama. Ya'ni ular sizni birinchi bo'lib sizni aniqlab chiqishgan, yoshingizni nechida, nima qilishgan, qayerda yurasiz, nima qilishgan. Keyin sizning muammoingizni har birlaringni Facebook, Google, har birlaringni yoshlaringni biladi. Hammalaringni yoshlaringni biladi. Zo'n informa. Sizlar bilmagan narsani sizlardan Facebook bilan. Qayerda yurishlaringni biladi, qayerda dam olishlaringni. Hozirgi infaktorga o'tirganlaringni ham hammasini Google biladi, uje zafiksirovat qildi bu. Infaktor qanaqa joyligini ham ular uje bilib chiqishadi. Batta qanaqa auditor kelayotganini. Sizlar qanaqa ovqat yeyishlaringni, qatta ovqatlanishlaringni hamma yo'g'ini biladi. I sizlarga to'cha kasanya reklamani ana shu sizlarning qiziqishlaringizga qarab oladi. Qanchaki siz klientingiz auditoriyasi zo'r bilsangiz, shuncha siz reklamaga zo'r effektivni reklama berasiz. Agar siz mebel reklama qiladigan bo'lsangiz, sizning mebelingizni televizor reklama qilsa bo'ladi. Xolalar ko'rishadi, otalar so'zini. Ular reklama. Lekin siz mebelingizni olib kelib, maker reklama qilsangiz, batta auditoriya kam. Boshqacha qilib aytganda, siz qancha klientingizni qatta yurishini, masalan 500 dollar reklama qilyapsiz, siz VIP qimmat olayish, hashamatli mebel sotyapsiz-u, lekin reklamangizni olib turib, bozorda oldiga qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, bannerga foyda bermaydi-u. Bozorga sizni boy odam bozorga borib narsa qilmaydi-ku, lekin o'sha reklamangizni butikda oldiga, targ'ovat sentrda oldiga qo'yib qo'ysangiz, effekt beradi. Chunki sizning klientingiz puli bor odam targ'ovat sentrga kirib, targ'ovat sentrda oilaviy dam olib chiqqandan keyin sizning reklamangizni ko'radi. Bu o'shuning uchun aytibman-ku, har birlaringni sizlarga reklama kontekst reklama chiqayotgan reklamani sizlardan oldin ular qanchalik bilishadi. Sizlarni yozib chiqing. Sizlarni qiziqishlaringni, qatta yurishlaringni, cho'ntakda pul daromadlaringni, qanaqa nima ishlatishni, uyda qaysi kiyim kiyishlaringni hamma yo'g'ini biladi. Ular chuqurroq o'rganib chiqqan. Mashina o'zlaringa har birlaringni bizneslaring bor, chuqurroq yozib chiqinglar. I endi buni yozib chiqqandan keyin nima chiqadi? Buni yozib chiqqandan keyin mashrut klienti chiqadi.
klientni yo'li. Ba'di puli bor odam o'sha VIP narsani sotyapti yoki pensioner xola qizini chiqarmoqchi, qizini klientga bermoqchi. Xo'p, agar mahsulotlar o'rta holli mahsulot bo'ladigan bo'lsa, u yoshi katta odamlar ular taksida oxirlari taksida yuradi, lekin yengil mashinada yurmaydi, chunki mashinasi arzonroq mahsulot to'xtaryapti. Aka arzon mahsulot sotyapti. VIP klientlar brand o'li qimmat klientga sotmoqchi bo'layotgan bo'lsa, u odam faqat yengil mashinada yuradi. U avtobusda ham, metroda ham yurmaydi. Yurmagani esda ham yo'q qachon yengil mashinada chiqqani, avtobusga chiqqani. Ya'ni siz o'zingizni arzon mahsulot sotayotgan bo'lsangiz, avtobusga reklama bersangiz, effekt beradi. Lekin qimmat mahsulotingizni avtobusga reklama qilsangiz, bir tiyinlik foyda ketmaydi. Mana bor 300 dollar aytib, vobshe bir tiyin foyda keltirmaydi. Ya'ni mana bu narsa bo'lishi uchun siz reklamani klientingizni qiziqishiga qarab turib, yoshiga qarab turib, mahsulotingizga qarab turib berishingiz kerak. Agar sizning klient VIP klient mana sizni qaysi yo'lda ko'proq mashina yuradi, nimaligida bilasiz, ushtoba chekkaro joyida oddiyroq mashina, arzonroq mashinalar. Boy odamlar qaysi yo'lda ofisni qayerda mana Toshkentda ham rayonlar bor. Ofisni joylar bor. Biznesmenlar bizneslarda ofislari bor. Ana shu joyga klientlaringiz bo'lsa, shu joyga reklamani bersiz, o'zingiz biznesmenlar uchun ular ko'rishadi. Mashhur klient deganim sizning klientingiz, siz ertalab siz har bitta klientingizni chuqur yozib turib, uni mana yoshini bildingiz, daromadini bildingiz, nima ish qilishini bildingiz, qayerdan savdo qilishini bildingiz, qayerdan kiyim olishini, qayerda ovqatlanishini bildingiz, farzandini qaysi bog'chaga berishini bildingiz. Sizni bildingiz, klient ertalab turadi, bet qo'lini yuvadi, farzandini olib bog'chaga beradi. Bog'chaga bergandan keyin yengil mashinasi bo'lsa biznesga bor, ishxonasiga boradi. Ishxonasiga borgandan keyin ertalabdan kechgacha ishini qiladi, biznesini qiladi, yana mashinasiga o'tirib, kechqurun bironta o'rtog'i bilan bironta kafega kirib ovqatlanadi, bironta suhbat qiladi, obed qilishadi, yo obed paytida chiqadi. Undan keyin kelib oilasi bilan dam oladi. Dam olish kuni oilasi bilan yaxshiroq, qimmatroq joyga dam oladi. Agar VIP klient bo'lsa, oddiyroq klient bo'lsa, chorvoqqa borib turib bitta aynalib kelishadi yoki oddiyroq joyga borib, parkka borib dam olishadi. Hammasini o'zini puliga qarab turib biladi. Endi ana shu klientni nimasiga qarab turib, tochka kasaniya degan narsa bor. Klient bilan to'qnashish nuqtasi. Chukotela hamma layganmisizlar? Конечно, 16 marta ko'rganlaringizga yiysizlar-da. Sizning mahsulotingizni klient 16 marta ko'rgandan keyin xuddi o'zini mahsulotidek qabul qilishni boshlaydi. Sizlar ham shunaqa bo'lganmi? Ko'ra o'rganlaringizdagi haligi xuddi o'zlaringizni ko'p oladi. Mahsulotingiz o'zingizniki bo'lib qolgandan keyin sotib olish oson. Boshida ko'rgan bo'lsangiz, bunday qaraysiz, ha, narsa ekan deb o'tib ketasiz. Keyin baqirsiz, batta ham bitta reklama chiqyapti, keyin atri reklama. Qanchaki ko'p o'zingizni mahsulot sizni o'sha aytganimdek klientni bildingizu qatti yurishini. Ertalab klientingiz turdi, VIP mahsulotda, uni mashinasi bor. Mashinasi bor odam u metanda yurmaydi, benzinda yuradi. 91 benzinda. 91 yuzadigan VIP yaxshi zapravkalarga reklamani berasiz. Borib ko'radi, men bilaman dedi. Ketdi. Shu bilan ketgandan keyin nevarasini qimmatroq, uzi yoshi kattada nevarasini zo'rali qimmat bog'chaga borib beradi. Qimmat bog'chaga boradi, bog'chani yoniverida o'sha yo'lda yana bitta ko'rsatasiz bannerda. Bitta ko'rdi sizni, atta ko'rdi. Undan keyin biznesiga bordi, biznesini ishini qildi, ovqatlangan chiqib restoranda oldi, restoranni qaysidir yoniverida reklamangizni ko'ryapti. Restoranda yoniver reklamangizni ko'rgandan keyin kechqurun oshga oshnamadi. Haligi yoqir restoranlarga kirsiz, kafe restoran bo'lgan taqdirda bir minutda televizorda haligi reklama aylanib turadi. Haligi joyda ko'radi reklamasini. Sizning mahsulotingizni ko'rib o'rgandan keyin 16 martadan oshib ko'rgandan keyin u o'zini ko'p bo'ladi. O'zini ko'p bo'ladi, u sotib olish osonroq bo'ladi unga. Savdo qilish osonroq. Sizlarda ham shunaqa bo'lganki, ko'rib o'rgansizlar, o, Crafers, o, ketdik shokoladni. Bunda kirdingiz, Crafers reklamasini hamma joyda ko'rib tashladingiz. Kirib Crafersni ko'rdingiz-u, o, Crafers turi nechta bo'lsa, sizni olasiz. O'ylanmaysiz. Xuddi o'zingiz narsangizni olayotganingiz sotib olasiz. Xuddi shunday klientni ham sizlarga ham shunaqa qilishadiki, sizlar qaysidir o'sha bitta klientni mahsulotini klientsizlar. Sizlarga har kuni ko'rayotgan reklamalarni bu bejilga begordan begorga qo'yilmaydi. Ular sizlarni qatti yurishlaring bilganligi uchun sizlarga o'sha reklamani beradi. Internetga kirsangiz ham o'sha reklama chiqadi. Ko'chada ham o'sha reklama ko'rinadi sizga. Bu mana shu har bitta klientga o'zi to'g'risini aytsam 50 ta tochka kasaniya qilish kerak. 50 marta nuqta qilish kerak sizning mahsulotingizni ko'rish uchun. Bu internetdagi yuradigan uni o'ylab topsiz, qatti internet yurishini bilasiz. Puli bor odam qatti internet yuradi. Misol uchun YouTube'da oddiy auditoriya bo'ladigan, Instagram'da qimmatroq auditoriya.
Xo'p. 50 ta har o'ylab turib, bir o'ylab ko'ringlar. Nima 50 ta qanday qilib 50 ta tochka qasani qilsang bo'ladi? Ya'ni 50 marta qanday qilib klientlarga ko'rsatsang bo'ladi? Qaysi yo'lga qo'yib tushsang bo'ladi? O'shunda ko'rsatsang, o'shunda keyin mahsulotlaringni ham sotish osonroq bo'ladi. Klientni 3 xil klient bo'ladi. Ya'ni VIP klientlar yoki boshqacha qilayotganda brand. Bu eng tepadagi klientlar qaysidir bir o'rlaringda o'zlaringdan ham brand bo'lsalaringiz ham kerak. Bularga arzon sotib bo'lmaydi. Uyat bo'ladi ularga arzon sotsalar. Bularga qimmat sotish kerak. Rosa qimmat sotish kerak. Endi qimmat sotganingiz ham rasmiy mahsulotda emas, chiroyli sifatli mahsulotda o'sha sifatiga yarasha bo'lsa qimmat sotsak. Agar VIP klientga olib turib, mana iPhone 12 500 dollarga desangiz, 11 da. Qatta iPhone 11 1.5 dollarga o'rta ham oldi. Yo, original pul zarropa oldi. Yep. Nimasidir borda buni. Nimasidir rasvo. U odamga hech qachon brand odamga arzon narx aytib bo'lmaydi. Mahsulotni qimmatroq aytish kerak. O'shuning uchun ham doimo shuna qilarki, savdolaringda iloji bo'lsa 3 xil narx bo'lsin. Mana brendlar. Birinchi qator qimmatroq, arzonroq, keyin arzon, oxiri arzonroq. Bilasizlar, 3 xil mahsulot. Bitta ham brendlar deb, brendlar bular o'ylanmaydi. Bularga oldi qatorda 1 million qilsa ham bo'ldi, 1 million, 1 million o'ylamasa sotib olaveradi, biladiki foydasi bor. Ikkinchi klientlar bor, o'rta hol klientlar. O'rta hol ham 3ga bo'linadi. O'rta hol klient bular mana brendga narx qiziqtirmaydi. Farqi yo'q qanaqa narxda sotasiz. Bunga sifat qiziqtiradi. Bunga zo'r sifatli mahsulot bo'lsin. Qanaqa narxda bo'lsa ham zo'r sifatli mahsulotni bering. Mebel sotasizmi, kiyim-kecha sotasizmi, zo'rini bering, brendni bering, taniqli bo'lsin. Ikkinchisi bor, o'rta klientlar, bularga sifat ham rol o'ynaydi, narx ham rol o'ynaydi. Bular mo'yga qarab turib, bunga qaraganda chaq qayta o'ravermaydi xohlagan narxda. Bu tepadagilar savdolashmaydi. Pastdagilar orochib savdolashadilar. Bular ham 3 xil klientga bo'ladi. Tepa, o'zbekcha qilishga hozir qaraman. Tepa, o'rta va past. Ya'ni o'rta past, o'rta, o'rta tepa. Bularda farqi siz bir o'ylab ko'ring. Siz qaysi klientga yarasha mahsulot sotayapsiz? Agar sizning mahsulotingiz brand uchun qilingan bo'lsa, lekin siz arzon narx qo'yib bergan bo'lsangiz, u mahsulotni olishmaydi. Sota olmayverasiz. Agar sizning mahsulotingiz arzon klient uchun, lekin brendga sotsangiz, brend ham olmaydi. Sifatsiz narsani brend sirasi biladi. U faqat qimmat narsani oladi, yaxshi narsani oladi. I o'rtada, o'rtadagilarga narx ham rol o'ynaydi, i sifati ham rol o'ynaydi. Bular tekshirdi, bularda ham o'rta tepasi bor. 3 xilga bo'ladi bular ham. Lekin bular o'g'laveradi. Yaxshi narsa. Buni pastida nijni klass deysiz, o'zbekchasiga nijni pastmi? Past so'zini o'zi ishlatib kelmayaptimi? Past klientlar bor. Endi shuna to'g'ri kelyapti o'zbekchasiga. Past klient bularga faqat narx qiziqtiradi. Yo, bularda ham puli bor, bularga nima qo'rmay, bularda puli bor. Prosta bular tezroq. Bular biladiki, Xitoyning krossovkasi bitta sezonga yetadi. Lekin bilib turib ham arzonni olaveradi. Shu mayka ham bitta futbolka ham bir oyga yetishni biladi. Bularga narx qiziqtiradi, bularga sifat qiziqtirmaydi. Bularga faqat arzon narsa berish kerak. Iloji boricha maksimal darajada arzon berishingiz kerak. Bularga sizning mahsulotingiz agar brendga qitirib turib, bularga aytsangiz, bular hech qachon olmaydi. Bularga maksimal darajada arzon bo'lish kerak, sifat uncha rol o'ynamaydi. Arzonroqqa bitish kerak. Mayli, o'sha eshiklar 3 oydan keyin bo'shab ketadi. Brendga berilgan ishingiz misol uchun 6 oy tursa, bularga 1 oyda bo'shab ketadi, lekin mayli arzonni olaveraman deydi. Ha, bular o'sha mahsulotni har 3 oyda olishdi. Biladiki, brend odam bitta mahsulotni oladi. Qimmat narxga oladi. Boylar shunaqaki, boylar qimmat narsaga oladiki, boylar sotib olsa bo'ladigan narsani olishadi. Ular eng qimmat narsani, mebel ham eng qimmatini olishadi. 1 yil, 2 yil ishlatadi. Jiccha arzonroq turib, sotib turib, tepasiga jiccha pul qo'shib, yana yangi olaveradi. Chunki bular mo'llaga sotib beradi.
Bularga o'ylab ko'ring, sizning mahsulotingiz kim uchun? Kim uchun kimga sotyapsiz? Siz past klientlarga sotyapsizmi? Past klientga, brand klientga. Agar siz aytibman-u, har birta narxni kategoriyasi bo'lish kerak. Sizlarga ham kategoriya bo'yicha narx sotishyapti. Birinchi qator qimmatroq, ikkinchisi arzonroq, uchinchisi ham arzon, oxirgi qatorlar vabshe arzon bo'ladi. Har birta mahsulotda 3 xil narx bo'lishi kerak. 3 xil narx bo'lmasa, sizda smeshinni. 3 xil narx bo'lsa, sizda tepadagilar olmaydi kelib. Tepadagilar hech qachon muni orasiga kelib olmaydi. Amir Soyda borib ko'rganimda Amir Soyda nimaga niman biznes bo'yicha o'qigan uchun har bir joyga kirganimda biznes nima bilan nafas olishini ko'raman. Amir Soyga kirdim, de kirib ko'rdimmi? O'q dedim. Faqat VIP ga qilishibdi. Уже stayingani 30 ming so'm qilib turib, сразу eshik tagida hammani elayapti. Bularda сразу stayingada aytyapti, kelmay qo'yar 30 ming so'm dedi. Kelmay qo'yar stayinga 30 ming so'mdan dedi. Уже mashhetlanyapti. Batta o'rta tepa bilan brendlar yuribdi. Atga kirsangiz ham xohlasiz 100 ming so'm, mana narsa bor, lekin 500 ming so'm bersangiz, ertadan kechgacha mana hamma narsani beramiz, taqsis qilavering dedi. Ko'pi 500 ming so'mni sotib olyapti. Chunki ularning o'zini mahsulot ular uchun qilinganda bu. Har birta restoranmi, kafemi, kiyim kechimi, mebelmi, xizmat ko'rsatishmi, siz qaysi klientga xizmat qilayotganingizni aniqlab chiqishingiz kerak. Bu narsa har birta klientga bilishingiz kerak. Nobodo siz brand klientingiz yoki o'rta holli klientingiz past klientga kirib bo'lsa, masalan, sartaroshxona sizda eng arzon sartaroshxona bo'lsa, bular adashib qolib bunga kirib qolgan bo'lsa, qayt kelmaydi. Mo'lar hech qachon adashib qolib bunga kirib qolmaydi. Ular o'z tashqarisidan ko'radi-yu, 550 mingga sotib olsa kerak deydi. Men 20 marta olaman umrimda davomida bu narsadan. Lekin hatto bularga xizmat ko'rsatish ham boshqacha. Ularga bularni bular mana ularda bu YouTube'lar, bular sevib olish kerak. Maksimal darajada biznesda yana bitta narsa bor. Mana shu klientga asoslanib nima qilishadi? 3 xil klient aytdimmi? Bular mana ular primerni bi nimaga biznesga, gohida 3 xil mahsulot ham chiqarishadi, 3 xil mahsulotga. Biznesga taxminan deta 60% dan ko'proq daromad keltiradi bular. Bular bitta sotib oladi, bitta qimmatga sotib oladi, lekin zo'r sotib oladi. To'g'risi. Mana ular taxminan 30%. Mana ular 20% daromad keltiradi. Bular kelib jijijidan oladi-yu, olaveradi, olaveradi-yu, lekin nima? O'shuning uchun ham klient kelganda sizlar klient aniqlaganingizdan keyin, uni VIP-ligini bilganingizdan keyin buni maksimal darajada ushlashga harakat qiling. Sizning средний chekingizni ashi ko'taradi. Sizning mahsulotingizning pulini sizlarga bu keltiradi. Brendga sotadigan bo'lsangiz, brendning o'rtalari kim? Brendning o'rtalari brend bo'ladi, VIP-ning o'rtalari VIP bo'ladi. To'g'risi, biznesmenning o'rtalari biznesmen. 5000 topayotgan bo'lsa, sizlar o'zingizdan ham hisob qilinglarda bir uyga borib ko'pincha aytaman, sizni o'zingizning kimligingizni bilish uchun zo'r oson usul bor. Yurib bir 5 ta yoki 10 tagacha mana shu 5 yil davomida muomala qilayotgan, haftada bir marta, ikki marta ko'rayotgan do'stlaringiz ro'yxatini yozib chiqing. Ro'yxat yoniga ular shu 5 yil ichida nima sotib olishdi yozib chiqing. Nima sotib olishdi, nima xarid qilishdi, nimaga ega bo'lishdi yozib chiqing. Ularni umumiy ismini yozib chiqing, siz keyin siz o'zingiz kelib chiqasiz. Ular hammasi mashina sotib olganmi, siz ham mashina sotib olgan bo'lasiz. Ular uy sotib olganmi, siz ham uy sotib olgan bo'lasiz. Ular biznes ochgan bo'lsa, siz ham qaysidir bitta biznes ochgan bo'lasiz. Bu o'shun demoqchimanki, brend oldi, brendlar o'rtani oldi, o'rtalar bularni oldi, bular bo'ladi. Agar klientni mununi qancha bilganingizdan keyin bularga maksimal darajada sovg'ani ham alohida berish kerak. Bular berayotgan sovg'ingiz ham oddigina sizdan kelib kiyim kecha sotasa bitta ruchkani podarka qilish kerak yo'q. Mesim ruchkani. Bularga ruchkani bersangiz ham eng qimmat ruchkani berishingiz kerak. Chunki bu yana o'zidan keyin boshqalarni ham chaqirib turib olib keladi. Так, hozir umumiy tushuntirib beraylapman, tez gapirib yubordim rosa. Har birta hamma ham biznes boshlaydi, pul qilishingiz keladi. Lekin ko'pchilik pulni qilishni boshlaydi-yu, klientni LTV'ga aylantirishni bilmaydi. Klient sotib olgandan keyin
keyin unga telefon qilgisi kelmaydi, hozir qaytarib beramikan deb o'ylaydi. Bu narsani bilib, xohlasang xohlamasang ham bu orada bular qaytarib ham turadi. Mahsulotingiz yoqmay qoladi. Bir marta qaytarib bergandan keyin siz emotsional holga tushib ketadi. Yo'q, o'zi 100 ta narsa sotganingizdan keyin bitta ikkitasi qaytib keladi. Buzilib qoladi, brak chiqib qoladi. Bular hammasi oddiy hol. Prosta oddiy hol, buni to'g'ri qabul qilib turib, to'g'ri qabul qilib turib, hozirgina Ibrohim Gulayev shuni diqqat haqida gapirdi, hozir shu nimadan keyin darsda aytib berdi. Sizni diqqatingizni agar bironta odamga fokusga qaratganingizda kimdir kelib sizni nima qilsa, o'zgartirib yuborsa, sizni holatingiz, nastroyingiz o'zgarib ketadi. O'sha narsa sotyapsizmi? Siz bugun fokusingiz bironta yaxshi saromat qilish nima qilayotganda, lekin qaysidir mahsulotga qaytib kelgandan keyin sizni fokusingiz o'zgaradi. Fokus o'zgarmagandan keyin fokus o'zgar normadan tushib ketganda yana savdo o'lib ketadi. Buni oddiy holda bilishlaring kerak, sizlarda mahsulotlarning qaytib kelmasligi, qaysidir ma'lumot buzilishi, buni olmasligi, olgandan klient qaytib bergan taqdirda ham siz bilan zo'r munosabatda bo'lishga harakat qilingki, chunki u sizni mahsulotingizni yana kimgadir tavsiya qilsin. Tavsiya qilsa sizga savdo bo'ladi. CRM haqida gapirib berdim-a? Rosa qisqa qilishga harakat qildim. Xo'p. Qanday savollar bo'lsa, otam olti bo'pti. Agar ulgisam aqa ham darsga ulgayman. Kim nimani tushunmadi? Bitta narsani bilinglar. Здесь и сейчас degan narsa bor. Hozir va shu yerda. Agar siz bitta narsa keldi, g'oya keldi, siz shu narsani amalga oshirib, o'sha narsani chiqarmasangiz, o'sha narsa sizda qolib ketadi. Biznesmen odam hech qachon hech qayerda uyatish kerak emas. Fikri kallasi kelgandan keyin sirasi aytish kerak. Mana u narsani o'yladim, mana unga savol bor, mana u narsa qolyapti, mana qana qiynayapti. Agar siz o'sha narsani o'zingizda qolib ketsangiz, o'sha narsa qolib ketadi, keyin yana boshqa narsa qolib ketadi, keyin yana bitta savol qolib ketadi, yana bitta joyda uyatasiz, hozir odamlar nima deb o'ylaydi. Keyin yana uyatasiz, shu bilan qolib ketaveradi, sizning ishingiz yurmay qolaveradi, to'planib ketaveradi. Kalla keldimi, sirasi qilishingiz kerak, sirasi aytishingiz kerak. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, sirasi aytsanglar ham men qo'limdan kelgancha tushuntirib beraman. Endi hali savol davomini beramiz. Aytaman, va 20 ta savolim bor. Endi auditoriya, auditoriya har qancha bo'lmasin, YouTube'da biz aytdik-ku hali nechidir millionga chiqadiganlar bor deb. Bu bir necha yilga mo'ljallangan bu platforma va bir necha yildan keyin ham ko'rish mumkin. O'z-o'zidan savol tug'ilishi mumkin. Yangi boshlayotganlar, yo boshlab nimandir tushunmayotganlar. Buni to'liqroq qismini qayerdan o'rganamiz biz? Kim bizga buni o'rgatadi? Chuqurroq men yuzaki 2 soatda hammasini o'rgatib bo'lmaydi. Kimga murojaat qilish, shaxsiy konsultatsiya qilib tushuntirib berish mumkin, yana ham chuqurroq. Kim, qachon, kimga murojaat qilish kerak? Shu haqda ma'lumot beraman. Men telefon nomerim bor, assistentim sizlarga tushuntirib beradi, qancha nima, qaysi paytda bo'shashimi. Buning uchun bundan tashqari mana sizga menimcha buni Ibrohim aka o'zi o'rgatadi zo'r qilib. Ibrohim akam zo'r marketolog, zo'r sotishni biladi. Men o'zim ham o'sha o'rganish uchun Ibrohim akamdan o'qishga nima qildim. Men respublika miqyosida so'rayapman, qancha yoshlar bor, hali buni tushunib yetmaganlar bor. Ana ularchi. Ular qayerda o'rgandi? Yoshlarda, bu yoshlarga hozircha bu narsa men ko'pincha yoshlarga emas, biznes borlarga aytaman. Yoshlarga bu narsa kerak emas. Ularga hozir shuncha gapirganimiz, YouTube'da ko'rayotganlarni 20% ko'rib chiqib ketishgan ular. Boshida YouTube'da ko'rishgan, oxiriga chiqib ketishgan. Kimdir qiziqib ko'ryapti, biznesi bor odam qiziqib ko'ryapti. Ha, men sotishim kerak, ha, men klientlarga yaxshi munosabat bo'lmagan ekanman, uje tushunyapti, shu savdosini 20% 30% ga oshirish imkoniyati bor deb turib. Demak, chuqurroq anglab yetish uchun sizlarga o'zingizlarga murojaat qilinadimi? Qanaqa bo'ladi? Menga murojaat qilsangiz, men o'zim shaxsiy konsultatsiya qilib tushuntirib berishim mumkin. Ko'pincha konsultatsiya deyshadi, guruhga bo'lsang, guruhga ham o'tib berishim mumkin sotuvchilaringizga. Bu biznesni kuchaytirish uchun buni o'zingiz ham o'rgansiz bo'ladi. Kitoblar bor, Grand Cardonda Prodaj ili prodadut tebe degan bor. Yevgeniy Jigali telefonda sotish bo'yicha qoidalari bor. Xolislarga xolislang, agar vaqtimiz yetsa buni ham tushuntirib berishim mumkin. Skriptlar bo'yicha gaplashish qoidasi bor telefonda. Kitoblar, manbalar, prodajing odamlar ko'p, sotuvchi odamlar. Bu marketing, men tushunyapmanki, marketing odamlar shunchaki chuqurlashib ketaveradi. Prodajni atdel degan narsa bor, sotuvchi atdel. Bu umuman boshqa narsa. Bu shunaqa narsa bo'ladiki, mana sizlarga har birlaring bironta narsani ko'rlang. I telefon qilyapsizlar.
sizlar qiziq masalangiz telefon qilmaysizlar. Mebel reklamasini ko'rib qoldingiz. Sizga mebel kerak bo'lmasa, siz telefon qilmaysiz. Lekin siz shunchaki narxini bilmoqchiman deb telefon qilyapsizmi? Demak, sizga mebel kerak. Agar sotuvchi yaxshi gaplashdi, yaxshi muomala qilishdi biladigan sotuvchi bo'lsa, sizga sotadi ashini. Sizning fikringizni shunaqa o'zgartira olasiz, siz rostmi uyingizdagi mebel olib chiqdim deb podarkaga qo'yib, yangi mebel olib kelib qo'yasiz. Puliz yo'q bo'lsa ham sizga qanaqa qilib pul topishda yordam beradi. Kredit yo'llarini to'g'irlatib beradi. Menda savol bor, shunaqaki mani sohamda nervatirovka ko'p bo'ladi, nervni holat ko'p bo'ladi. Misol sotyapman, bo'lin tez-tez tudasida, misol nervingiz o'ynab turganda u yana nervi chiqib, jag'li chiqib kelib tursa, qanaqa o'shanga bitta maslahat berasiz? Mana bir narsani sotyapsizki, ach kun bo'yi o'z nervingiz chiqyapti, yana nervingiz chiqaradi, yana ular ashnaqa odamlar ko'payib ketdi o'sha kunda o'zida. Menda juda ko'p bo'lgan bunaqa soha. O'shunga nima maslahat berasiz? Menda shunaqa holat bo'lgan. Zo'r kez qilaman. YouTube'da stanoklarni reklama qilib, video qo'yishni boshladim. Telefonimni yozib ketganman. Boshida bitta, ikkita, 5ta, 20 ta odam telefon qilsa xursandman. O 20 ta odam telefon qildi. Ular bilan zo'r gaplashyapman. Keyin Instagramni bilishni boshladim. Sekin-sekin bu qo'ng'iroqlar soni 100 tadan oshishni boshladi. Bir kunda 100 tadan oshib telefon qiladi. Yana Instagram kirsa, Telegram kirsa, Telegramdan ham bir 100-200 sabshini keladi. Men ertalab uyg'onaman, choy ichgan paytda Telegramlarga javob berishni boshlayman. Keyin 8 dan keyin telefon boshlanadi, telefonga javob berishni boshlayman. Gohida telefon o'chmasa, kechasi 2 da telefon qilishadi. Telefon qilib turib, "Alo, assalomu alaykum, ha, Oybek aka, stano kerak edi. Aka, uyqu kerak emasmi, nima?" Nima hozir? "Ha, aka, men soatga qaradizmi?" dedim. "Yo'q, kuningizni telefon qiling." Uje jiji jahl bilan javob. Endi uyg'otgandan keyin jiji jahl bilan javob berasiz. Keyin shunaqa narsa bo'ldi. Ertalab telefon turaman, nasringiz zo'r, sabshiniga javob beraman. Uyda yo'q bo'lib qoldim. Xotin dadasi, "Biz ham bor biz." "Au. Ha, telefon tashin. Kelasiz telefon, ketasiz telefon. İşte telefon yetmagan, yana baqa kelmayman telefon bilan kelasiz" dedi. Kunim telefon bilan o'tadigan bo'lib qoldi. И шунақа момент топ олди, клиент телефон қилиб пул бераман деяпти. Оборудование оламан деяпти. Мен ҳеч шунақа бўлганми, телефон берса, иш қилиб менда нарса олмаса бўлди шу. Нарса олмаса бўлди шу. Шарт телефон жавоб бериб берсангиз, оламан деди. Ака, заказим кўп, улгимаяпман деса, 2 баробар тўлайман, оламан. Нимага? Менда шунақа бўлган, кўп телефонга жавоб берган сарим, emotsional holatim har xil odam bilan gaplashganimda tushib ketishni boshlagan. Oxir oqibat 20-30-chi odam telefon qilganda jahl bilan javob berishni boshlagan. Uje hali robot bo'lib ketganman. Uje klientni salom berish bilan ikkita og'zim gapini eshitaman, qolganiga bitta prezentatsiyani qilib to'xtataman. Yana qizilda ham bosmayman, javobini kutib turmasdan. "Alo, assalomu alaykum, stanoy kerak. Stanoy narxi moncha, manaqa zakaz bersin, moncha kunda tayyor bo'ladi." O'ylab ko'rib turib, pul to'lashga tayyor bo'lganda telefon qo'yarasiz, qizilda bosib berardim. Bu qo'pol muomala, bu yaxshi muomala emas bu. Bu boshqacha qilayotgan xudoim menga ashuncha pul bergan u, men pulni ko'tara olmay qoldim. Men o'qishga kirgandan keyin menga aytishdiki, bu narsani sen sevib ish qiladigan odamga topshir deydi. Men sotuvchini topdim, uni o'rgatdim, gaplashdim. Unda u uchun har birta klient telefon qilayotganda telefonimni oladi deb aytdim. Unda ko'ray ekan 50 ming so'm telefon qilyapti degan. Mashina bilan gaplashsa 50 ming so'm puling bor, yo 100 ming so'm yoki 200 ming so'm puling bor. U kechasi kelib, "Alo, assalomu alaykum. Ha, aka, o qalaysiz aka? Ya, uxlaganim yo'q aka, futbol Realni ko'rib yotdim" dedi. Nima xizmat deb boshladi? Chunki unga daromad keltiradi. Sizning emotsiyangizni tushuntirayotgan paytda siz bu ishni qila olmayapsiz, chunki bu narsa siz pulsiz o'zingizni ham pulingizni to'xtatyapsiz. To'g'risi, yana klientga muomala qilyapsiz. Boshqa shu ishni sevadigan odamni olib kelib qo'yish kerak. Men o'ylashim bo'yicha, mana shu ishni sevib qiladigan odamga topshiring. Odamlar bo'lish yaxshi ko'radi, internetni kechgacha bersangiz, ertalabdan kechgacha sotaveradi. Keling, olib boring, nima qilish kerak? Qatga, kimga, nima? "Voy, keling aka, o'zingizmisiz? Ayrondan qo'yaman aka, qanaqasidan qo'yadi?" Xolamga ham bitta olib oling, 1 litr qolib ketmasin, uyda ular ham odam edi. Sevib qiladigan, har bitta odam o'zini ishini sevib aytdimi boshida. Har bitta odam o'zini sevib ishini qilsa, o'shanda natijaga erishiladi. Agar su ishda siz sevmasangiz, sizga u ish sekin-sekin yoqmaydi. Men bildimki, ishda menga telefon gaplashuvchi yoqmay qolyapti. Uje charchadim men. Charchamagan bolaga berdim. Menda savol bor edi. Avvalambor Rahmat Oybek aka,
bilgan odamga juda ham qimmatli bilimlarni beraveryapsizmi, o'zim bilib turibman. Xo'p, boshida aytib o'tganingizdek, ana shu 40 sekund qoidasi bo'yicha savolim bor edi. Mana masalan, siz aytayapsiz, oldiniga 40 sekundda birinchi maqtash kerak, 5 sekundning ichida so'rash kerak deyapti. Endi mana shu holat mijoz bilan biznesmenning o'rtasida mijozga paxta qo'ydirganda yo'q bo'lsam, o'sha paxta qo'ymagan holda qanday qilib o'shani 5 sekundning ichida zo'r qilib sotish mumkin? Mana shuni sal kengroq yoritib bersangiz yaxshi bo'lardi. 40 sekundda endi mijozni misol uchun birinchi marta ko'rib turib maqtasiz bo'laveradi. Aga, nuringizdan nur oqib turarkan, vabshe zo'r ekan sizga. Men to'g'risini aytsam, mana shunaqa odamlar sizni odamni ko'rsa, nastroyingiz ko'tariladi. Nastroyingiz buzib bo'lsa ham sizga qoladi. Nimaga o'xshaysiz sizga? Ramayanadagi yorib turadi-yu nurlar, xuddi o'shinga o'xshab turadi. Aga, boringizga shukr. Keling, aga, nima xizmat qilay? Endi ko'rib turayotganingizda jicha maqtashdi uni, uni ham gap kerak. Telefonda bo'lsa-chi mana shuni. Telefonda bo'ladigan bo'lsa, telefonda maqtamaysiz. Telefonda skript degan narsa bor, sotuv skripti. Vaqtimiz yetadimi tushuntirib bergani? Avvaliyoq ulgimasa kerak aka o'qishga. Skript degan narsa bor. Skript bu klient bilan telefonda sotuvchilar ko'pincha telefonda ishlatishadi. Skript bu klient bilan gaplashish xaritasi. Xarita sizga shunaqa narsa bo'ladiki, siz aytdim, mebel bo'yicha adashib telefon qilib olasiz. Siz gapni oxirida nima desangiz ham, ha desangiz ham, yo'q desangiz ham mebel olgan bo'lasiz. Yo'q desangiz ham, bo'ldi, oldingiz. Ha desangiz ham oldingiz. Buni qanday qilinadi? Telefonda siz klientni maqtab turib 40 sekund ishlatib turib emotsiya ko'tarmaysiz. Birinchi bo'lib telefon qilganda, "Alo, assalomu alaykum. Nima xizmat edi?" Ya'ni ko'ryapsizlar, ovozni intonatsiyasi bilan beradi. Siz gapirayotgan ovozingizni aqdagi odam sezadi. "Alo, ha, nima xizmat, nima kerak edi aka? Bo'l, tushuntirib bering. Hozir aka qilib beraman." Ko'ryapsiz? Bu narsani men like kursida o'tganman. Bizga aytishgan, ko'zni yumib turib i salom berayotganingizda salomni baqirmasdan intonatsiya ovozini balandlatib turib gapirasiz. Intonatsiya ovozi siz gaplashayotganingizda pastga tepaga o'ynash kerak. O'shunda u odamga siz vibratsiya berasiz, emotsional vibratsiya berasiz. "Alo, assalomu alaykum. Konsalting kompaniyasi eshitadi. Nima xizmat edi?" "Men trening qabul qilmoq, sotmoqchi edim." Bo'ldi, opajonim, qanaqa trening sizda? Nima muammo edi? O'zi treningga qatnashganmi soling yo yo'qmi? "Yo'q, men qatnashmagan. Birinchi marta ulug' eshitganmiz trening haqida." "Ha, internetda, YouTube'da ko'rdim." "Bo'ldi, boringizga shukr, opa, tanjoning sog' bo'lsin. Qarang, opajon, bizning treningimiz birinchi bo'lib klientni skripti, birinchi skript salomlash. Salomlashishdan uje nima, sotuv salomlashishdan boshlanadi. Qanchaki siz chiroyli sotuv qildingiz, shunchaki og'iz siz bilan gaplashadi. Siz salomlashtirib turib uje aqdan bag'na siz aytdimi qarindosh urug'i kelishingiz kerak. Xuddi hali odam bilan 20 yil birga yashayotganingizni gaplashish kerak. O'rtasiz gaplashganda qanday javob berasiz? "Ha, qalaysan, tuzimsan, nima qilyapsan? Emchi anchadan beri ko'rinmaysan-ku, vujudim." Xuddi o'shuna qilib klient bilan muomala qilishingiz kerak siz. Yaxshi aka-uka bo'lib ketishingiz kerak. Telefon qilganingizdan keyin skripti bo'yicha men sizlarga umumiy usulni gapiraveraman. Har birta biznes o'zining skripti bor. Salomlashasiz, firmaning nomini aytasiz yoki firmaning nomini aytib turib salomlashasiz. Baland ovozda salomlashasiz. Salomlashganingizdan keyin u odam bilan gap tanishni boshlaysiz. Ya'ni tanishuv. Aka, sir bo'lmasa ismini. Sotuvda sir bo'lmasa so'zini ishlatishga harakat qilinglar. "Aka, ismingiz nima?" "Aka, sir bo'lmasa ismingiz nima?" U yo'lda ham aytadi. Prosta sir bo'lmasa degan gap o'rtadagi munosabatga yaqinlashtiradi. O'rtada bo'lsa, sir bo'lmasa ismingiz nima? Ismini so'raysiz. Keyin skriptda shunaqa narsa borki, har bitta klient, har bitta odam o'zini ismini eshitishni yaxshi ko'radi. Kamida 3 marta o'zini ayting. "Tohirjon, boringizga shukr, qalaysan, Tohirjon?" "Ha, Tohirjon bo'ldi, men siz uchun Tohirjon zo'rini tanlab qo'ydim." Ismini 3 marta aytishga harakat qiling. Odam o'zini ismini eshitishni yaxshi ko'radi. Keyin munosabat qilayotganingizda mana sizga telefon qildi, men aytdim-ku, u unga mebel kerak bo'lmasa sizga telefon qilmaydi. U telefon qilyaptimi, demak unga o'sha narsa kerak, faqat unda qandaydir muammo bor, u o'shani bilmayapti. Xalq olaymikan yo olmaymikan, pulim yetarmikan yo birinchi usul bilan olsa bo'larmikan. O'sha klientda muammo bor. Sizga telefon qilib prosta aytayaptiki, menga o'sha muammoni hal qilishga yordam bering deyapti. Siz unga yordam berishingiz kerak. Birinchi bo'lib klientni tanishganingizdan keyin, do'stlashganingizdan keyin, ob-havoda gaplashganingizdan keyin, "Qalaysizlar, ob-havo? Bizda bahor kelib, kechami yo patto bo'lib ketdi Toshkentda. Sizlarchi? Bizda yo'q."
tanishib gaplashib olganingizdan keyin nima xizmat edi? Muammo klientni muammosini bilishni boshlaysiz. Menda shunaqa bunaqa bor edi, men bunaqa qilmoqchi edim, chi pulim kam edi, o'shunga o'ylanyapman, bu narsa o'xsharmikan yo bo'larmikan degan klientni muammosini bilganingizdan keyin ana shu klientga keyin siz kerakli mahsulotni berishni boshlaysiz. Agar u klient telefon olib turib, qizimni chiqarmoqchi edim, shunga mebel oxtaradim, hozir behosin sizlarni Instagramda ko'rib qoldim, nimalar mebellaringni. Shu mebellar qanaqa? Obajon bo'ldi, mebellarimiz bizda har xil mebellar bor. Arzondan tortib, o'y qimmat shohlardagacha bor. Sizga qanaqa mebel qiziqadi? Necha pulli mebel xohlayapsiz? Men yaxshisini xohlayapman. Mebelni telefonda sotish qiyin. Ofisga, magazinga, showroomga sotishingiz kerak siz. Siz o'sha paytda showroomni sotishingiz kerak. Mebelni siz showroomimizga keling, onajonim, sizga chiroyli mebellarimizdan bor. Qimmatlari ham bor. Germanskilar bor, yevropeskilar bor, o'zimizda yas, o'zimizning mohir ustalarida ham nimalari bor turib. Qachon kelasiz? Bugun kelasizmi? Bugun vaqti so'radim. Men klientdan so'ramayapman. Olasizmi, olmaysizmi so'ramayapman. Qachon kelasiz deyapman. Qachon kelasiz? Bugun vaqtingiz bo'ladimi? Takroriz bugun yakshanba soat 4 biz 5 gacha ishlaymiz, 3 ta kelasizmi? Bo'ldi. Kelyapsizmi? Men 3 ga yozib beraman. Ism, familiyangizni hozir yozib beraman men sizga. Ya'ni klientga qaror qilishga yordam beringlar. Mahsulotingizga telefon qilganingizda qaror qilishga yordam beringlar. U bilmayapti, qarorni qilaymi, qilmaymi. Ko'yli futbolka sotyapsiz. Instagramda rasmingizni ko'rdi, futbolkangizni ko'rdi. Futbolkangiz razmeri razmeringiz necha? 46-chi razmer ekan. U qara siz uchun biz yubor ekan o'sha. Asha rasmni ko'rgan o'sha siz uchun yaratilgan. Nima qilay men hozir? Bugun chiqarib yuboraymi, to'lovni hozir qilasizmi? Nima qilib turasizmi, chidir qulasizmi? Menimcha kartani hozir to'lov qilib qo'ysangiz, bugun kakras pochta 5 gacha ishlagan. Hozir bugun klient bilan gaplashayotganingizda xuddi u sotib olgandek muomala gaplashing. Unga nima bermang, xuddi u sotib olgandek muomala qiling. U gaplashayotgandek muomala qiling. Oldin muammo gaplashayotgandek muomala qiling, unga kerak emas narsani sotib yubormang. Prosta aytdim, oldin muammosini bilasiz, nima uchun telefon qildim, muammosini bilganingizdan keyin uni muammosiga kerakli narsaniligi doktorlar qilib aytadi, analiz qilib chiqasiz birinchi, analiz qilib chiqasiz, kasalini topasiz, kasalini topdirib, keyin dorini berasiz. Bo'ldi, ol. Xuddi sotib olgandek muomala qilasiz, sotib olgan gapingiz skript oxirida sizda bo'lishi kerak. Doimo har bitta sotuv yopilishi kerak. Yopilishi kerak. Yana skriptda sotuvda shunaqa narsa bor, qarshiliklar bor. Qanchaki siz qarshilarni zo'r obrabotka qilishni bilsangiz, shuncha sotuv zo'r bo'ladi. Qarshilar qanday bo'ladi? Chicha narx qimmat ekan-da. O'ylab ko'ray. Men bir o'rtoqlarimga maslahatlashib ko'ray. Men dadam bilan maslahatlashib ko'ray, telefon qilaman. Bu degani o'ylab ko'raman. Masalan, bitta qarshilardan biri hammaga jinsi narx qimmatli qilyapti menga. Qimmatli qilyapti, demak siz bizdan orzora mahsulotni ko'rgansiz yoki sizni mahsulotimizni ichidagi xususiyatini bilmaysiz. Ha, bilmayman yoki ha, ko'rganman. Klient qo'yib yubormaysiz, klientga savol berdi. Bitta narsani bilar, sotuvda savol berayotgan odam boshqaradi. Savol berayotgan odam muomalani boshqaradi. Klient savol berishni boshlasa, siz yutqizishni boshlaysiz. Klient savol beryapti, yutqizyapsiz. Doimo e'tibor qilgan bo'lsangiz, sizlarga sotishayotgan paytda sizlarga telefon qilganlarda sizlarga savol berishaveradi. Qattansiz, nima qilasiz, qanaqasi, bunaqasi, bunaqasi, keyin gapirishadi, keyin yana savol berishadi, yana gapiradi, yana savol beradi. Bitta zo'r eksperiment bor. Mana hammalaringga hammalaringni uylaringni eshiklar rangi qanaqa? Taxmin ayt chiqinglarchi. Mo'kir asfalt. Hammalaringni eslang-da. Xo'p. Maktabdagi birinchi parta bilan birinchi o'qituvchilaringni eslang kelyaptimi? Shu partalaring qanaqa bo'lgan? Partalaring rangi qanaqa bo'lgan? Men sizlarga hozir savol berib, sizlarning fikrlaringni o'ynatyapman. Savol berib turib, klientni fikrini o'ynatsiz bo'ladi xohlagan tomoningizga. Men sizlarni birinchi bor hammalaring uyga olib bordim, robotlarni oldiga qo'yib qo'ydim. Hali bir robotingni ko'rdingizmi? Hammalaring ko'rib chiqdinglar. Undan keyin sizlarni hammalaringni o'tmishga tashlab, maktablaringizga olib borib, partalarga o'tkazib qo'ydim, o'qituvchilaringni bilan eslatdim. Endi bu narsani savol berib turib nimani boshqarasiz? Savol berib turib, klientni emotsiyaga ko'taradigan savollarni berishga ham harakat qilishingiz kerak. Hech qachon emotsiyani tushiradigan narsani gapirmang. Har bitta klientda umumiy odamlarda umumiy shunaqa paytlar bor. Masalan, farzand ko'rganda hamma xursand bo'ladi.
Aka siz bizni mahsulot sotib olavering, xuddi farzand ko'rganda qana xursand bo'lgan bo'lsangiz, yana xuddi o'shna xursand bo'lasiz. Ko'ryapsizmi, siz o'sha holatni eslatyapsiz, xursandchilikni eslatyapsiz, buni ham nasriyasiz ko'taryapsiz, bunga keyin sot savdoga nima beryapsiz, skript beryapsiz. Skript chuqur o'rganib chiqarasiz, o'sha gaplashayotgan paytingizda emotsiyani ham berasiz. Buni o'sha klient bilan klient kelganda ham gaplashayotgan paytingizda umumiy skriptlar bor. So'zlar bor, o'zingizdan kelib chiqib bo'lasiz, qaysi paytlarda odam xursandchilik bo'lgan. O'shlar narsalarni yozib chiqib, o'shlar narsalar misol tariqasida qilib gapirtirsiz, odamni klientni nimasini ko'tarasiz. Va obязательно o'sha telefonda gaplashayotganingizda gapni oxirida to'lov usuli qanday qilasiz? To'lov qilasizmi bas? Qanday qilib, qaysi usul bilan to'lov qilasiz? Karta bilan to'lov qilasizmi yoki perevod bilanmi yoki Visa dan o'tkazib yuborasizmi? Qaysisiga to'lov qulay? Yo kelib to'lov qilasizmi? Obязательно. Chunki siz u odamga aytdim-ku, qaror qilishga yordam berishingiz kerak. Sizlar hech qachon o'zlaringni infaktorga kelganing kelmasa, siz infaktorga telefon qilmaysizlar o'zlaringni. Ko'yli olganingizga o'sha bitta narsa yoqib qoldimi? Televizor kerak edi. Internetda ko'rib qoldingiz, televizor sotyapti degan, qandaydir yangi beshinchi televizor, tam yangi chiqqan smart, tam 3D nimasi bilan uyda televizor qaysidir paytda sizga televizor es kelib qolgan yoki sizga televizor kerak-ku. Prosta narxini bilish uchun telefon qilib qo'ydingiz. Bizga menga o'rgatgan like to'qigan bolalar bor. Bular eri xotin 3 kunda baramalla maktabini ochgan. 7-chi kuni franchizani sotishni boshlatgan. Bir oyda 350 ming dollar оборотga chiqishgan. Ular shunaqa emotsional darajada sotishadi, nobo'da telefon qilib, adashib telefon qilib qolsangiz, farqi yo'q, siz barabancha olasiz. Yo sizni qarindosh urug'ingizdan kimdir baramancha olishni boshlaydi o'sha maktabda. Yoki franchizani olasiz. Bu ular shunaqa konsepti nima qiladi? O'zingizdan o'z telefon qilmaysizmi? Yana bilasizlarmi, skriptlardan zo'r foydalanadigan nimalardan ko'pchilik misol keltiradi shu narsani. Pilisos kimga sotishgan? Kirbiydi. Hech sotishganmi kimgadir kirbiydi? Qimmat pilisos, 4 ming, 5 ming dollarlik kirbiydi. Ha? Ular u amerikanskiy kompaniya, men ularda mana kimdir menga kelganda, "Ay shunaqa shunaqa plus polosiz palas nima gilomiz yuvib beramiz, o'qib beramiz" dedi. Bepulga dedi. Tushunyapman endi men sotuvchiman-ku. "O'zi kelinglar, sotinglar" dedim. Sotinglar dedi, keldi. Gapirayapti, men o'rganyapman-da. Kecha endi Ibrohim Gulanov aytdi, mana treningda. Shart telefon qilishdi, nimani telefon qilishdi, anu suv filtrlarini. Suv filtrlarini telefon qilishdi. Keyin to'xtab turib, "Bo'ldi, как раз biz shuni ham o'ylayotgandik. Qachon kelasizlar suv filtrini nima qilgani bizga ko'rsatgani" dedi. "Ha, ertaga boramiz" desa, xodimlar yig'ib turib, "Ertaga master klass bo'ladi sotuv bo'yicha, hammamiz bu paytda yig'ilamiz." Hammasini Ibrohimaga chaqirgan, ular kelgan, ular prezentatsiya qilgan sotuvni. Skriptlarini, nimalarni ishlatib sotishgan, gap yo'q zo'rtib, "Bo'ldi, endi ketaveringlar, hozircha zarbaz" deshgan. Ya'ni bularni o'sha pilisos nimalarini yaxshi zo'r skriptlar bilan sotishga tayyorlashadi. Yaxshi kompaniyalarga, katta-katta kompaniyalarga telefon qilsangiz, ularda ham skriptlar bor. Ularni gaplashishini qanday qilib analiz qilib chiqasiz. Ularga prosta muomala qilaversiz, ular sizga shunaqa chiroyli muomala qilishga harakat qiladi-yu, sizga sotishga harakat qiladi. Bu ham o'sha skript. Skript so'zi o'sha gaplashish xaritasi. Klient bilan gaplashish xaritasi, telefonda gaplashish xaritasi. To'g'ri xalodnida ham bor, ko'pincha telefonda ishlatishadi bu narsani. MTS bilan kompaniyasi skript, ularda skript yo'q, ular sotishmaydi, ular sizga telefonga nima muomala qilishadi. Sizga telefonda sotadigan o'sha kimsa telefonda sotish mumkin, qaysi kompaniya telefon qilganingizda sotish mumkin. Kimgadir nimadir sotishgami hech? Ha, bizda hali bu narsa chiqqan yo'q, endi chiqyapti. Aksiyalar sotish endi boshlanyapti. Amerikada bu narsa aksiyalar ko'p sotilgan. Bir paytlar o'sha krizisga ham o'sha birjadagilar nima qilishgan, ko'p sotib yuborishganligi uchun e'lon qilib. Savollar bormi? Hammaga salom. Men Buxoro viloyati Urgun tumanidan. Sizni 2014 yildan beri kuzatib boraman. Men kanalim bu 12 yil ochilgan, 2012 yil. Shuni ishlatsam bo'ladimi? Ha, bo'ladimi?
Bo'laveradi, bemalol ishlataverasiz. Sizga parol login sizda bo'lsa bo'ldi. Ha, yo'q, ishlataveraman, vaqti-vaqti bilan video tashlayman. Bo'ldi, ishlataverasiz. Buni farqi yo'q qachon ochilganligi. Yana keyin shu biznes boshlashga bir motivatsiya bera olasizmi hozir? Shu duh yo'q-da, qanday biznes boshlash. Aka, infaktorga aka, infaktorga kelib turing. Mana shu yerda duhi borlar hammasi shu yerda, aka. Kelavering. Eng qiziq bor, mana shu yerga kelsangiz, mana shu yerda sizga pul tukaman deyotganlar ham, shu yerda sizdan foydalanaman deyotganlar ham, shu yerda emotsiyasi zo'rlar ham hammasi shu yerda keladi. To'g'ri, bunaqa to'g'ri zalatoy joyni topish qiyin, hali O'zbekistonda hozir endi bitish bog'lar. Rahmat. Nimani? Ya, buni ko'rganlar YouTube'da. Ya, ko'r. Salomlar, shu so'lim ko'rganlar va. Akada savol bor ekan. Mana aytib o'tdingiz, shu YouTube'da ochgandan keyin, kanalda ochgandan keyin shu qo'yilganda daromad keladi, Amerikadan keladi, bankdan olinadi deyapti-da hisob raqamiga. Bu pul ko'rinadi bankda. Xo'p, keyingisi mana mebel fabrikasi menga reklamaga berdi. Bu narsani endi men o'zim gaplashib olaman-da, masalan 10 million pulini oldim-da reklamaga qo'yib yubordim. Bu daromad endi o'zim oldim, ikkovimiz munosabatimizda ko'rinyapti. Bu narsalarda kelyapti, u daromadni olyapman, buni olyapman. Bu chiqatdan ro'yxatdan o'tganmi, hech narsa qilmayman. Bu narsalardan soliq to'lanadimi yoki hech narsa qilinmaydimi? Men shu narsani birinchi savolim, kechirasiz, bu birinchi savolim, YouTube'dan olingan daromadlardan soliqlar bormi yoki yo'qmi bu? Keyingisida masalan YouTube'ni ko'rsangiz, biror narsalar ko'rsangiz, oxirida aytadiki, like bosing, yana bir narsa bosing yoki kommentariya bering. Bu narsalar bir foydali narsasi tarafi bormi yoki просто like bosing deyiladi, xolosmi? Shu nima sababdan aytiladi? Shu like, kommentariya ikkinchi savol. Men bu narsani qiziqqanman, to'g'risini aytsam, so'raganman ham. YouTube'da bloggerlik qilyapman. Planimda hozirgi kunda menga 200-300 dollar pul kelyapti. 2020 da katta plan qo'yganman. Uje summa, misol uchun million dollar tepasi summa keladigan bo'lsa, bironta hujjat qilish kerakmi? Bironta nima qilish kerakmi? Qancha kelyapti dedi? Shunaqa 300-500 dollar bo'lsa, hozircha kerak bazda. Uje keyinchalik uje daromad katta, uje chetdan pul kelyapti, chetdan pul kelayotgandan keyin siz uje firma qilishingiz kerak. Bu narsani mali chuqurlashganim yo'q, chunki hali u darajaga o'zim yetganim yo'q. Obязательно firma qilib soliq to'lashgan, chunki xolasiz xolamaysiz katta summada valyutada kelyapti. Hozir kelayotgan bo'lsa shu 3000 4000 dollargacha uncha nima qilishgan yo'q. Hamma bloger hozir 3000 4000 5000 dollar pul olyapti. Bunga hali men surishtirganman, soliq ham bir blogerlarga soliq chiqadi, blogerlarga nima qiladi deshgana, bu aniqlik kiritilgan yo'q. Chunki kimdir blogerlikni boshlayapti, kimdir yo'qolib qolyapti. Blogerlikni o'zi aslida aytganingiz nimasi yo'qdi? Dokumentalni hech vaqosi yo'q. Sen blogger ekansan, 5000 dollar daromad qilyapsan desa, qatti blogermanmi? Men hech qatti bloger emasman. Men telefon ham ishlatmayman, turaveradi. Dokumentalni hech narsasi yo'qdi, buni pul kelayotgan. Faqat shu Swiftdan kelayotgan pul bor, u Swiftdagi pul ham xuddi perevodga o'xshab keladi pul. Sizga mulli bir odamga har kuni 3000 4000 dollar pul jo'natishadi, perevod qilishadi. Xuddi shunga o'xshab keladi. Ikkinchi savolingizga mana like, dislike qo'yinglar, obuna bo'linglar deyishadi. Like'ni birinchi foydasini tushuntirib bering. Blogger uchun like bu like dislike, kommentariy bu videoda reytingini ko'taradi. Ya'ni aytdim-ku, boshida qancha video muhokama bo'lsa, qancha reyting ko'tariladigan bo'lsa, shuncha trendga chiqishni boshlaydi. Like qo'yayotgan uchun odam uchun foyda tomoni, misol tariqasida siz biznesga qiziqyapsiz. Biznes videolarga like qo'yishni boshladingiz. Siz bitta biznes videoni qo'yayotganingizda sizga taqidiy videolar ham biznesga oid chiqishni boshlaydi. Siz internetga kirganingizda sizga biznesni, misol uchun siz YouTubega kirib, stanovlar reklama, men qo'ygan stanovlar reklama qilib like qo'yib chiqyapsiz. O'sha Penablog stanovlarga like qo'ydingiz, keyin Shlakablogga like qo'ydingiz, keyin Drabilka like qo'ydingiz. Keyin boshqa saytlarga kirganingizda sizga kontekstni reklama chiqadi, Drabilka reklamasi chiqishni boshlaydi. Agar siz oziq-ovqatga qiziqishni boshlasangiz, misol uchun ayollar pishirig'iga qiziqishni boshlasangiz, yo sizni shunaqa moment bo'ladi, sizni farzandingiz o'tirib turib videolarni ko'radi, like bosib tashlaydi. Keyin sizga qatir tushunmas reklamalar chiqishni boshlaydi. Yoki sizni ayolingiz sizni telefoningizdan pishiriqlarni ko'rib oladi, dadasi bitta ovqat qilmoqchi edim, sizni olyapti, videoni ko'ryapti, videoda like bosib ketyapti pishiriqlarga. Keyin internetga, boshqa joyga, saytlarga kirsangiz, sizga
tovoqlar nimalar, nech tovoqlar reklamasi paydo bo'lishni boshlaydi. Ya'ni like'ni like qo'yuvchiga foydasi siz nimaga like qo'ysangiz, sizga aytdimi Google biladi har birlaringiz nimaga qiziqishlaringiz. Asha like qo'yib turib qiziqishlaringiz bildirib qo'yasiz sizlar. Menga shunaqa mashinalar yoqadi, mashinalarga like qo'y, sizga avto e'lon e'lonlari, mashina e'lonlari, mashina saytlari chiqishni boshlaveradi, mashina tuninglar, zapchaslar reklamasi. Ya'ni u ko'rsatuvchiga siz как бы rahmat aytgandek bo'lasiz, like qo'yib turib, o'zingizga belgi qo'yib ketgan bo'lasiz, mana shu mavzu qiziqtiryapti. Menga shunga mavzuga oid narsalarni ko'proq ber. Men Brian Tracy motivatsiya videolarini ko'raman. Yangi biznes haqidagi videolar ko'raman, shu videolarni like qo'yib ketaman, obязательно. И men o'sha videoni ko'rayotgan paytimda qanaqa video ko'rishimdan qat'iy nazar, pastdagi YouTube'dagi videolarda qaysidir bittasi motivatsiya haqidagi video bo'ladi. Nobodo men analiz qilib turib, misol tariqasida bironta boshqa prikollar kanalini analiz qilishni boshlasam, men YouTube'ga kirsam, YouTube'da o'zim ko'rmanim, любой YouTube'ga kirgandan keyin har bitta kanalda nimani evaziga shuncha odam yig'di, qancha muddatda yig'di, nechta videoni evaziga yig'di, shuni analiz qilib chiqaman. Men ko'rib chiqaman, analiz qilayotgan paytda bittadan videolarni ko'rib chiqaman. Yo'qda yaxshi video qilgan bo'lsa, bitta like qo'yib ketaman. Shundan keyingi pastdagi videolar ham shunga oid bo'ladi. Shu like dislike tuncha foydasini bilmanu, kommentariy. Bu o'zingiz uchun ham o'sha blogerga bir rahmat aytib bergansiz. Oybekjon, savolim. Mana siz tavsiya qilasiz, mana YouTube'da ko'ramiz-ku, kitoblarni hammasini topib, qidirib o'qiymiz. Bolalarim yig'ganimda o'zi o'rtoqlariga bekor o'tirmaylar, o'zi ularga ham berdim o'sha kitoblarni o'qishdi-da. Mana o'zimiz ham mana biznes boshlamoqchimiz-ku. Siz ustoz ko'ringlar deysiz. Har doim ustozingizlar bo'lsin. Kitoblaringizda ham hammasi shunaqa yozilganda. Qanaqa qilib yo'l topsak bo'ladi? Siz mana kurslarda o'qiganman deysiz. Uni bitirib bunga buni endi o'zimcha o'ylaganim, mana biznes ochildi i o'qiyapti-da. Shunga qarab o'sadim demoqchi. Uy o'qishlar hammasi pullik-ku. Qattandir daromad olib, oborib to'lash kerak o'shani. O'sha biznes bilan baravar olib ketadimi? Shu edi savol. Qatga borib o'qisa bo'ladi? Kim kurslaringiz bormi? Shogirdlarim bor deysiz. To'g'risiz, shuni so'rab keling deysudi, to'g'risi. Menda onlayn hozirgi kunda faqat hozircha Telegramdan o'rgatyapman. Buni o'zim resursim ketayotgani uchun men uncha katta reklama qilganim ham yo'q. Chunki mana resursim biznes, bu degani ruschasiga biznes, o'zbekchasiga bizsiz degani. Biznes bizsiz, ya'ni sizni har birta biznesingiz sizsiz ishlash kerak. Agar siz biznes ichida siz bo'lsangiz, siz biznesmen emassiz, siz o'sha biznesning qulisiz. Ya'ni bularga misol qilib aytishim mumkin. Sneakers kompaniyasi 1885-yilda barpo qilingan va shunaqa. Egasi o'lib ketgan o'zi. Egasini mana shu nevara-chevarasi ham o'lib ketgan. Lekin biznes haligacha tirik. Har birta sneaker shokoladini yekkaningizda nechtadan ham Amerikaga qarab ketadi. Har birta kolani ochganingizda, Pepsi ochganingizda, mana shu nechta Fanta ochganingizda, bu bilasizmi, qancha ishlab o'rdingiz Amerikaga mana shu. Ya'ni sizsiz. Nima demoqchiman? Hozirgi kunda kursim faqat Telegramda bor. Telegramdan blogerlik kursini o'rgatyapman, Instagramda sotuvdi. Qanday qilib Instagramda любой mahsulotni sotsa bo'ladi? Hozir sizlarga aytadigan qaysidir qisman shularni ham gapirib chiqaman. Muomalasi nimasi, klientni gaplashish, LTV'ga aylantirish, gaplashish bularni. Hozircha shu. Keyingi esa mana ustoz toping, deyapsiz. Ustoz o'zi tiqilyapti ustozlar. Ko'pchiligi biznes qilishdan oldin bor ustoz topsam, qo'rqishadi. Birinchi bo'lib sizning ustozingiz sizning konkurentlaringiz. Siz любой biznesda bitta narsani bil, agar sizlar o'ylab topgan biznes bu hali bozorda yo'q bo'lsa, bozorda men birinchiman, hech kim qilmagan ishni qilaman deyotgan bo'lsalaring, sizlarga aytib qo'y, klient ham bo'lmaydi. Ya'ni sizlar nima deydi? Krossovka qurbaqalarga krossovka o'ylab topdim, ularinda patologiya bo'lsa, patologiya yuradigan narsani o'ylab topgan bo'lsalaring, buni hech kim olmaydi. Biznes boshlamoqchi bo'lsalaring, bozordagi bor narsani sizlarga tavsiya qilaman, biznesi shunga kelib turib biznesni boshlashdi. Nimaga? Men sizlarga imini birga bir kopiya qilinglar deyotganim yo'q. Sizlarda o'sha boshqalarga konkurentlarga nisbatan sizlarda o'zlaringiz zo'r joylaring bo'lishi kerak. Lekin o'zbekcha qilayotganda yog'li joylaring bo'lishi kerak. Boshqalarda yo'q narsa bo'lishi kerak. Qaysi biznes kaliziga keldi opa? Qandolatchilik. Sizning vazifangiz qandolatchilik texlarini topish, qandolatchilik bizneslarni topish. Iloji bo'lsa ularga ishga kirish kerak bir hafta 10 kunga. O'qimoqchi
Hozir shuni tushuntirib beraman sizga. Mana men sizga o'zimni misol qilib tushuntirib berishga harakat qilaman, osonroq bo'ladi. Men pekarni shirinliklar ishlab chiqarish sexini ochmoqchiman. Menda 1 tiyin pulim yo'q. Men sex ochmoqchiman shirinlik. Menga shu ish qiziqtiradi. Menga shirinliklar deyish yaxshi ko'raman. Men shirinliklarni, shokolad tortlarni, har xil narsani mana pechonyalarni sizlarga yeyishni yaxshi ko'raman, lekin pulim yo'q. Men nima qilaman? Birinchi bo'lib turib men bozorda o'rganishni boshlayman. Eng oson, men 10 ta shirinlikni eng zo'r sotayotgan odamlar topishni boshlayman. Buni topish bepul. Magazin kiraman, eng qimmat shirinliklarni topib, o'zim yaxshi ko'rgan shirinliklarni olib turib, va orqasini qarasam, orqada adresi, telefon nomeri yozilgan bo'ladi. Bularni topaman, internetdan o'qitirishni boshlayman, internetda saytlarini topaman, YouTube videolarini topaman, Instagram saytini topib, ularni analiz qilishni boshlayman. Ular qanday ishlashyapti, qayerda sotishyapti, qanday sotishyapti, adreslarini bilib, eng zo'rini 10 taligini topaman. 10 taligini rasa yana ham chuqurroq analiz qilib, bulardan eng ko'p savdo qilayotgan 3 tasini topaman. Liderlarni. 3 ta liderlarni yana ham chuqurroq analiz qilaman. Ularni chuqurroq analiz qilib turib, bitta 1 2 3 qilib galochka qilib chiqaman. Birinchisiga borib turib ishga kiraman. Ishga kirish qiyin emas. Menga bitta nonga pul bersang ham bo'ldi, menga hech narsa kerak emas. Siz aslida atki ishga kirmaysiz. Siz aslida atki bilim olgani kirasiz. Mana sizga bepul trening. Men nima qilaman? Kiraman. Pichonni ishlab chiqarishga 4 bor turib, men ishga olmasam ham bo'lmaydi. Bitta non bersang ham bo'ldi. Non ham berib qonimni to'ldirib o'sha tortlarni yeb tursang ham bo'ldi. Qolib ketganlar, kuyib ketgan tortlar yeb tursang ham bo'ldi. Men ishga kirmasam bo'lmaydi. Agar sizga ishga olishmasa, ishga qilishmasa 50 ta tochkasini qiling. Bezor qilib tashin, oxir ishga olishadi. Bitta narsani biling. Ishga yonib turgan odamni oligilar keladi hamma. Men sizlarda ishlamoqchiman, men ishlamasam bo'lmaydi sizlarga deb harakat qilsangiz, baribir ishga olishadi. Endi ishga olishgandan keyin ichki kirganingizdan keyin yana bitta biznes qilishda bir tiyin pulingiz bor. Ana shu kompaniyani o'zingiz qilib berishga harakat qilishingiz kerak. Buni qanday qilib? Buni o'sha ishingizni yuragingizdan chiqarib, ish qilishni boshlasangiz, siz bilishadiki, buni uborishsa qilib olavdik, bu chotib yaxshi ishlayapti, kalla ishlab. Voy, uborishsan almashtiringlar. Opa, siz yaxshi pishirar ekansizmi? Pishiriq qo'ting. Pishiriqni yaxshi qilishni boshlagandan keyin siz uje yaxshi ishlashni boshlaysiz. Sizni o'sha yerda boshliq qilib qo'yishadi. To'xtab turing. Opa, mana shu 5 ta bolani ham siz bilan qilaman. 5 o'layni mana shu boshqalarni boshqaring. Xo'p, 5 tasini yaxshi boshqarganingizdan keyin 10 tasini beradi. Keyin buxgalteriyani sekin-sekin karyerni lisensiya bilan evaziga yaxshi harakat qilsangiz, 6 oy, 1 yilda любой biznes egasi bo'lasiz. O'sha biznesni joyida sizning narxingiz paydo bo'lgandan keyin, mana sizga bitta narsa. Yana bitta zo'r narsa, o'sha biznes egasiga borib turib, "Men to'g'ri tushunayman, men bir umr sizning qo'lingizda ishlamayman. Men o'zimni biznesimni ochishim kelyapti. Men sizning biznesimni ochish uchun men sizning biznesingizga kelib o'rgandim. Bilim olish uchun kelganman. O'shuning uchun men nech pul oylik to'lasam, nech pul berayotganingiz ham qiziqayotganim yo'q. Chunki men bilim olish uchun kelgandim. Bilimni oldim, xudo xolasa, men shunaqa sex ochmoqchiman. Shuni sizni ustoz deb ko'ryapman. Siz menga boshidan ham ustoz bo'lgansiz. Yoki kirib turib jitchi o'zingizni ko'rsatib turib, sразу to'g'risini aytavering. Men sizni ustoz deb ko'ryapman. Men sizni yaxshi ko'raman. 40 sekund ishlatasiz. 40 sekund, men sizni ustozi bilaman, sizdan bilim olmoqchiman deysiz. Bilim olmoqchi bo'layotgan odamlardan bitta narsa bil, biznesi bor odamlarni yordam ber, uje puli bor odamni uje pul qiziqtirmay qo'yadi. U ko'proq odamlarga yordam berishni xohlaydi. O'tgan safar Hasan aka Husan aka aytdi, men 100% esimda qolmadi-yu, shu bitta odamni qo'rqib turgan ekan, shu biznesda qalay nima qilaman degan Husan aka dadalarim yo o'sha tanishlarim qo'lidan ushlab turib ichkariga kirib, biznesni pul yinasidan bigacha hamma ko'rsatib bergan ekan. Konkurentimga ko'rsatib beraman deb o'ylamagan ekan. Yaxshi biznesmen odam yonib turgan odam konkurentni ko'rmaydi. Iloji boricha maksimal darajada sherik qoladi. Bo'ldi opajon, siz shunaqa konditsiyasiga ochmoqchimisiz? Men sizga men tushundim sizni. Mana shu konditsiyasi sizga. Mana shu yerda men har oyiga 1000 dollar daromad qilyapman. 30% 300 dollar sizniki bo'ladi. Mashinani boshqaring, mashinani boshqarib menga pulni avtomatizatsiya qo'yib bering. Men o'qiyman, bilib rivojlanaman desiz, sizga pul tikadi. Men hozir 2 ta xodimni ishda Gulanovda o'qityapman. Nimaga? Chunki ularda mani biznesimni ular boshqarishadi. Men ularni o'qitmasam, faqat mani kallam ishlaydi xolos. Ular kallachilar shuni ularga olib kelib, o'qi dedim. O'qib biznes qilishni o'rganishdim. Xodimlar boshqarishni o'rganinglar dedim. Nimaga? Ularni sherik qilmoqchiman. Ular uje menga sherik bo'lishdi. Ular noldan kirishgan. Hozirgi kunda mani biznesim, mani biznes partnyorlarim. Eng zo'r narsa, ular sizni o'qishingiz uchun ham ular o'sha puldan pul to'laydi.
sizga investitsiya, sizga investitsiya qo'yib yubormaydi. Ana shu odam mana bir impulsiz men bitta nimani egasi bo'lishi mumkin. Bu qiyin narsa, men buni o'pitdan ham o'zga chiqarganman bu narsani. Bir ikkita shogirdlarim shunaqa ish ham qilishgan. Bar boshchi bo'ladi, samimiy insonlar bilan gaplashsangiz, ular bilan muloqot qilsangiz, savol berayotganda ham barchasida boshchi taassurotli. Ana endi boya Social Blade haqida gapirib o'tdingiz-ku, veb-sayt haqida. Men hozir kirib Infactor tomosha qilsam, Infactor qaysi o'rinda ekan, qaysi natijalar qanaqa ekan deb qarasam, qarasak 58-chi natijada turgan ekanmiz, O'zbekiston bo'yicha 58-da. Lekin bir narsaga e'tibor berdim. Qarasak 58 tani ichida ta'lim bo'yicha bitta ekanmiz. Ta'lim bo'yicha 58 ta bizdan yuqori turganlarni 58 tepasi hammasi estradaga oid yoki kulguga oid, hammasi o'sha, lekin ta'lim bo'yicha bitta. Bir mashindan xursand bo'ldimki, keyin sabab ham chiqib qoladi, nega bizda biznesmenlar kam degan. Bunaqa loyihalar, bunaqa treninglar o'tkazilmagan sababli bizda hozir ko'pchiligimiz e'tibor bersak, qarab tursak, Rossiyaga borib ishlashyapti. Endi shu loyihadan maqsadimiz ham kelajakdagi shu qo'ygan oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz barchasi shu insonlarimiz, bizni vatandoshlarimiz Rossiyaga borib ishlamasdan shu yerda balo bermaymiz, balo sotishni o'rgatishni maqsad qilganmiz. Rahmat Oybek aka. Sağ bo'linglar, hammalaringa rahmat. Aynan shu orada qadrli ustozlarimiz, albatta Hasan Husoniga rahmat aytib o'tamiz. Shunchalik bizga imkoniyat berib, yoshlarga shunday kursilon borishimizga yo'l ochib berishdi. Undan tashqari mana shu Aziz Salihov akamiz aytib o'tganlardek, shu yo'nalishda mana bu yoshlarga har bir biznes qurishidan oldin ham umuman maqsad bo'ladi, to'g'rimi? Voy gapirib o'tganimizda, agar siz qotgan biznesingizni 3ta pokoleniyaga o'ylab qolmasangiz yoki sizning qotgan planingiz biznesingizni egiluvchanlikka, moslashuvchanlikka, moslashuvchanlik sifatlari bo'lmasa, ruschada gapirganda obrechen провалом deydi. Xuddi shunaqa bo'ladi. Aynan shu maqsadlarimizni yanada ko'proq insonlarga tarqatishda yordam berayotgan yoshlar tele radio kompaniyasiga katta rahmatimizni aytamiz. Qarsak jalb bo'lsin. Xohlasa keyingi haftadan boshlab o'zingizlarni shu yoshlar kanalida ko'rsanglar boshchi bo'ladi. Xudo xolasa shu payshanba soat nechida bo'ladi? Xudo xolasa kechga yaqin soatini hali kanallarimizda e'lon qilamiz. Xudo xolasa shu payshanba o'tgan ko'rsatuvimiz faqat. Undan keyingisini keyingi hafta payshanba kuni ko'rsak bo'ladi. Endi har bir tadbirimizni umuman katta tadbirlar taqdirlanish marosimi siz o'tmagandek biz ham kichkina bo'lsa-da Oybek akamga sertifikat taqdim etamiz. Rahmat Oybek aka, biz bilan bo'lishganingiz uchun. Shu nimadan foydalanib, Hasan aka, Husan aka men ham rahmat aytmoqchiman. Bularning missiyalari, ya'ni biz O'zbekistonda iloji boricha tadbirkorlarni ko'paytirish, tadbirkorlarga biznes qilish, ta'limda, startaplarga biznes qilishni o'rgatish, ya'ni bu nima degani, agar sizlar har birlaring biznes qilishni boshlasalaring taxminan sizlarning qo'llaringizda 5ta, 10ta, 500ta, 5000 tagacha odam ishlashni boshlaydi. 5000 tagacha odam ishlashni boshlagandan keyin bizda ishsizlik yo'q bo'lishni boshlaydi. Bizda maksimal darajada menga juda ko'p yozishadi kommentariyda. Agar hamma biznesmen bo'lib ketsa, kim ishlashni boshlaydi? Agar hamma biznesmen bo'lib ketsa, dunyoda 2 milliard aholi bor. Ular ishlashni boshlaydi. Koreya davlati vodiydan jiji kichiroq davlat. Lekin shunaqa momentlar ko'raman, do'stlarim ishlash uchun Koreyaga ketishadi. Men savol beraman, nimaga Koreya shuncha kichkina davlat-ku, mana davlat undan katta-yu, biznikilar Koreyaga borib ishlaydi. Agar biz har birimiz tadbirkorlik qilishni boshlasak, bizning kelajakda farzandimiz Koreyaga bormaslikmi, bormaydi. Chetga chiqib ishlamaydi, balkim chetdagilarni chaqirtirib ishlatish mumkin. Bizada ham imkon yaratsa bo'ladi chetdagilar uchun ishlash uchun, faqat o'zimiz ishlashimiz shart emas. Faqat buning uchun har birimiz maksimal darajada biznes haqida o'ylashimiz va xalqqa foydamiz tegish haqida o'ylashimiz kerak. Rahmat. Hamkorlarimizdan ham bor edi arzimiz ham. Endi kelgusi jinoyatxonamizda ko'rishguncha ketkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar.